وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Hadis suresinin 3. ayeti de Allah aytadı: Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın. O zat el evveldir, el ahirdir, az zahir ve el batındır. Bugün 12. Oktyabr 2023 yıl, Esma-ül Hüsna silsilesinden 68. ders, Allah'ın az zahir ve el-batin isimleri hakkında örgülenmiş inşallah. Avala zahir ismi hakkında gelmeliyiz. Bu söz Uzbek dilige Arap dilden kirip gelgen, Uzbek dilde ham işletilgen sözlerden aslında. Mesela bir narsa zahir buldu deyip aytiladi. Yani aşkar buldu degen manada işletiladi. Aslında Arap dilde zahara nimadan olingan desengiz, biror narsa bo'tib yuzaga chiqish degan. Mana shuning uchun ham yerda ustidagi bo'rtib chiqqan, to'mpayib turgan qatlamlarini tepalik, qirlar, zohrul arz deyiladi. Alloh taolo Qur'onda ma taraka ala zohriha min dabba. Agar Alloh insonlarni qilgan gunohi bilan jazolab bo'lsa, yerni zohrida jonivor qoldirmaslik kerak edi deydi. Yerni ustida degan ma'noda ishlatilgan, o'sha yerda zohir kalimasi ishlatilyapti. Ana shundan İnsonning yelkasi ham eng yuqoriga bo'rtib chiqqan qismi-ku. Boshqa hayvonlarda ham yelkasi bo'rtib chiqqan qismi. İnsonning orqa yelkasiga uni zohri deyiladi. Hayvonlarda ham xuddi shunday. Masalan, Alloh Qur'onda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga allazi anqaza zohrak. Sizni yelkangizni sindirgan, belingizni sindirgan gunoh xatolaringizni sizdan Alloh af etib kechirib yubordi-ku deydi. Ya'ni insonning gunohlari yelkasiga tushib, uni beliga og'irlik qiladi. Shuni sindirib yuborish deb gapiryapti. Belingizni sindirgan gunohlaringizni kechirdi. Bal muhim bel, yelka degan masalalarga zohir so'zini ishlatilgan. Endi mana shundan biror narsa yaqqol ko'rinib turishligiga, oshkor zohir bo'lib turishligiga uni zohir bo'lish deb ishlatilgan keyinchalik. Chunki asl lug'atda bu ma'no bir narsani to'mpayib bo'rtib chiqishi ekan. Ma'lumki bir narsa to'mpayib bo'rtib chiqqan bo'lsa, u birdaniga ko'rinib qoladi. Zohir bo'lib qoladi, boshqa narsadan ajralib. Ana shuning uchun keyin shunaqangi bir qarashda bunday bir ayon bo'lib turgan narsaga zohir narsa deb ishlatilib ketilgan. Mana shundan peshin namozini arab tilida zuhr namozi deyiladi. Nima uchun? Chunki peshin vaqtida hamma narsa zohir bo'ladi-da, quyosh charaqlab hamma narsa ochiq, ravshan bo'ladi. Ana shundan Qur'onda ishlatilgan yana bir lug'at. Ayollar avratlarini yopishga buyurilgan, lekin Alloh shundan kechirib istisno qilib illa ma zohira minha. Illa avratdan o'zi zohir bo'lib qolgan narsa bo'lsa mayli deydi. Uning gunohi yo'q. Masalan, ayol ketayotganda shamol sabab ko'kragi to'mpayib qoladi, boshqa qismlari jasadini bilinib qoladi. U o'zi zohir bo'lib qoldi. Unga gunoh yo'q deydi. Ayol uni oshkor qilmadi ya'ni. Endi bir narsa modam shu bo'rtib chiqqan bo'lsa, yaqqol ko'zga tashlanib qolar ekan. Xuddi shunga o'xshash bir narsa eng kuchli bo'lsa ham, eng tepaga chiqib hammaga o'zini ko'rsatadi-ku. Masalan, musobaqalarda qarasangiz, g'olib odam nima uchun birinchi zinapoyaga chiqariladi? Ikkinchi o'rin olgan odamni ikkinchi zinapoyaga, uchinchi o'rin olgan odamni uchinchi zinapoyaga, qolganlar hammasidan pastda o'tiradi. Ularni hamma ko'rsin deyishadi. Eng g'olib odamni. Ana shundan zohir bo'lish, g'olib bo'lish ma'nosi ham ishlatilgan keyin. Chunki g'olib bo'lgan odam ham hammaga ko'rinadigan odam va ko'rinadigan joyda o'tiradigan odam bo'ladi-da. Ana shundan masalan Zulqarnayn qissasida keladi. Zulqarnayn Yajuj Majujlarni dovon ortiga qamagach,
Femesta'u eyyadharuh dedi Allah. Bu Yecüc Mecüclər bu dağının üstüge çıxıp ütüşge qadır bulmadılar dedi. Yani şimdi eyyadharuh sözü işletilirken onu yengi ütüşge dedi yani. Şimdi Allah uzun şəriyyəti haqqıda yudhirahu alə dini kulli. Allah uzun şəriyyətini bərsiz dinlerden zahir kılıç, yani üstün kılıç üçün yönetken dedi. Mənə bir deyim zahir kəliməsi üstün manası da işletilirken. Üstün kılıç. G'alaba qilish ya'ni. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, zohir kalimasi nima ma'nolarda ishlar ekan? Oshkorlik, ustunlik ma'nolarida. Ammo botin kalimasi nimadan kelib chiqqan? Men bilishimcha, botin degan so'z o'zbek tilida mana shu istilohdan boshqa o'rinda ishlatilmaydi. Bu ham juda kam ishlatiladi. Botin deb gapiriladi masalan, botiniy deyiladi. Aslida batın zahırı da ziddi. Şunun için ama yukarıda insanın bilini zahırı deyilgen bu ise arka tamamında. Şunun büyağını, karnını batın deyilir. Şunun aks tamamını yani. Burada sana içige burtup kırgen diyor. Taşkarge burtup çıkanlar zemez. İçige batıp kırgen deyilik durur. Demek zahırlık taşkarge burtup çıkış bu ise batınlık İçkerge batıp kırıştırken. İhtimal şu uzunluğunuz uzbek dildeki bana şu batıp digen yapan bir sel uzgertirip Arap dildeki batın digenlerden oyungen bu işe mümkün. Batıp batın. Bırbırge okşaydı değil mi nakarın? Fakat nonne bey kıvarılın yani. Şunun için ettik insanın içki azalara ki batını değiller. Yani. Allah Kur'an'da ahracakum min butuni ummahatikum. Uzat sizlerde onalarını batnadan çıkarken deydi. Karnadan yani, içiden yani. Şimdi, malum ki bir nesil içki tamamında bugün de o mahfi buladı. Yani i̇çki azorlar taşkarak korunmuyordu ki. Yani şunun için batın değil, mahfilik manası da işlerdi. Kim, bilmemiz ki bir nesil kançalık içki kirse, şunçalık onge yakınlaşar. Yani şunun için bir adam yakınım demek için olsa cigarım deydi. Yoki qalbimni to'g'ridan joy olgan deydi. Yaqinim demoqchi bo'ladi. Nima uchun shunaqa deydi? Chunki bir narsa insonni qanchalik ichiga kirsa, shunchalik uni yaqiniga kiradi. Shuning uchun inson yaqinlariga shunaqa deb gapiradi. Ana shundan botinni yaqinlik ma'nosiga ham ishlatilgan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, batin maxfiylik ma'nosida ishlar ekan va yaqinlik ma'nosida ishlar ekan. Zohir bo'lsa nima? Oshkorlik ma'nosida va ustunlik ma'nosida ishlagan. Bu lug'atdagi istilohlar. Ammo Alloh haqida zohir va botin ismlarini gapirar ekanmiz. Bu ismlarni nima uchun ikkalasini birga o'rganyapmiz avvalambor shuni tushunaylik. Chunki o'tgan darsda biz Allohning al-avval va al-oxir ismlarini birga o'rgandik. Avval oxir ismlari Alloh har qanday zamondan ustunligiga dalolat qilgan. O'tmishdan ham, hozirdan ham, kelajak zamonlardan ham Alloh daxlsiz ustun zot undan. Endi zohir va botin degani bo'lsa, Alloh har qanday makondan ustun zot. Hamma makondan oliy zot Alloh. Zohir va botin ana shu ma'noga. Demak, avval oxir zamon, zohir botin makondan Alloh ustunlik ma'nolarida ishlatilgan. Ikkala bu to'rtta ismni juft ismlar degani. Hammasini bitta qilib qo'shganda har qanday zamakondan, ya'ni zamon va makonlardan Alloh ustun degan ma'noda ishlatiladi. Shuning uchun bu ismlarni birga o'rganyapmiz. Endi Allohning haqida zohir deyilganda u zot oshkor degan ma'no ishlatiladi birinchi o'rinda. Shu darajada Alloh oshkorki, hamma narsada Allohning qo'lini ta'sirini ko'rishing. Ya'ni har qanday mahluqot Alloh uni yaratganligiga, Allohning qudratligiga dalolat qilib turadi. Ana shu jihatdan Alloh zohir deyiladi. Va xuddi shuningdek zohirda ustunlik ma'nosi ham bor dedik-ku. Alloh hamma narsadan ustun. Zoti e'tiboridan Alloh hamma narsadan yuqorida va qadri e'tiboridan Alloh taolo hamma narsadan ustun. G'olib hammaga. Kuchlik hammadan. Ana shu e'tiborlardan ham Alloh taoloni zohir deyiladi. Demak, nima degan ekan? Oshkor zot, hamma narsadan zoti bilan ham ustun zot
va hamma narsadan qadri bilan ham ustun zot va hamma narsaga g'olib zot degan. Botin bo'lsa Alloh maxfiy zot hamma narsadan. Hamma narsa uni boshqa narsa orqali ko'rib olinish mumkin. Allohni lekin hech narsa bilan ko'rib bo'lmaydi. Bu dunyoda demoqchiman yani. Masalan qarang. Tabiatda shunaqa narsalar bor. Ultrabinafsha nurlar, elektr toki, gamma nurlari, radiatsiya atomdan chiqadigan. Quyoshdan kelayotgan radiatsiyalar. Mana bunaqa narsalarni hammasi botin aslida, ya'ni maxfiy, ko'zga ko'rinmaydi. Lekin tushlarda ham boshqa narsalar bilan ko'rib olishingiz mumkin. Masalan, shunaqangi ko'z oynaklar bor, ultrabinafsha nurlarni ko'rsatadi. Rengin nurlarni ko'rsatadi, radiatsiyani ko'rsatadi. Elektr tokini, elektr jihozlari bilan bilib olishimiz mumkin bor yo'qligini. Har qanday botin narsani, demak, botin bo'lsa ham boshqa bir narsa bilan bilib olinishi mumkin. Ammo Alloh azza va jalla shunaqangi botinki, ya'ni maxfiyki, uni hech narsa bilan ko'rib bo'lmaydi. Hech bir ko'zoynagi yo'q, uni taqsak Allohni ko'radigan. Yoki bir apparat yo'q, uni ishlatsak Allohni ko'rsatadigan. Bunaqa narsa yo'q. Shuningdek, botinni yaqin ma'nosi ham bor dedik-ku. Shundan Alloh azza va jalla hamma narsaga, hamma narsani o'zidan yaqin degan ma'no chiqardi. Bizga hozir Alloh bizni o'zimizdan da yaqin. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid. Biz insonga jon tomiridan yaqinmiz. Allohu yahulu baynal mar'i va qalbi. Alloh kishi bilan qalbini o'rtasida to'sib turadi degan. Qalbimizdagi kechinmalar miyangizga informatsiya bo'lib borishdan avval Alloh turadi. Ana shu darajada Alloh bizga botin. Ya'ni yaqin bizni shunday batnimizdan bizga yaqin. İçimizdan bizga yaqin ya'ni. Inson bir odamga u odam uni shu darajada yaqin bo'lib ketsa, ichim bo'lib ketding meni deydi-ku. Keyin u nimani aytmoqchi bo'lsa, u avvaldan uni aytib turadi, nima demoqchi bo'lsa tushunib turadi, ichim bo'ladi voradi. Bilingki, Alloh azza va jalla ana shu ichingizdan da yoki ichingiz bo'lgan odamdan da sizga yaqin. Ana shu jihatdan Alloh botin deyiladi. Endi ajib bu ikki ism. Aslida zohir bilan botin bir-biriga qarama-qarshi narsalar dedik. Ichkari tashqari degandek xuddiki. Qanday bu ikki qarama-qarshi narsa bitta o'rinda jamlanadi? Ham zohir bo'lyapti Alloh taolo, ham botin bo'lyapti. Chunki har xil e'tiborlardan dedik. Hamma narsa orqali Allohni tanish mumkinligi e'tiboridan zohir va uni o'zini hech narsa bilan ko'rib bo'lmasligi e'tiboridan botin. Alloh azza va jalla ana shunday zid qarama-qarshi narsalarni jamlaydi. Shuning uchun ham Abu Said al-Harroz rahimahullohga bima araftalloh Allohni nima bilan tanidingiz deyishganda u shunday aytganlar bil jam'i baynan naqidayn. Ikki zid narsani jamlashligi bilan tanidim degan. Alloh avval oxir bir-biriga qarama-qarshi narsalarni jamlaydi. Zohir botin ana shunday bir-biriga qarama-qarshi narsalarni jamlaydi. Qobid basit buni o'tdik bir-biriga qarama-qarshi narsalarni jamlaydi. Muqaddim muaxir bir-biriga qarama-qarshi jamlaydi. Har qanday bir-biriga qarama-qarshi narsalarni jamlashligi e'tiboridan Alloh azza va jallani tanidim deganlar. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari bu ikki ismni sharhlab berganlar. O'tgan darsda aytdik, yana shu hadisning davomida kelgan antal avval falaysa qoblaka shay, antal axir falaysa ba'daka shay. Antal zohir falaysa fawqaka shay, antal batin falaysa dunaka shay deganlar. Sen avvalsan, sendan avval hech narsa yo'q. Sen oxirsan, sendan oxir hech narsa yo'q. Sen zohirsan, sendan ustun hech narsa yo'q. Sen botinsan, sendan yaqin hech narsa yo'q deganlar. E'tibor bersak, Nabiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohning az-zohir va botin ismlarini shunday tafsir qilyaptilarki, zohir ustunlik, zoti ustun Allohning tipida ya'ni va qadri ustun Allohning. Zotidan ham, uni qadridan ham ustuni yo'q. Ana shunday deb tafsir qilib beradilar zohirni. Botinni bo'lsa Allohdan da dun, ya'ni bizga yaqin va maxfiy zot yo'q. Ana shunday tafsir qilib beradilar.
Endi ulamolar ta'riflariga qaraymiz, yanada bu ma'noni sharhlaydi ulamolar. Birinchisi Zajjaj rahimahulloh az-Zohir ismiga ta'rif berib aytadilar. Az-Zohir shunday zotki, u o'zining hujjatlari va yolg'izlik dalillari bilan aqllarga zohir bo'lgan. Ya'ni har qanday aql agar sog'lom bo'lsa, Allohni borligini va nafaqat borligini, yakka yagonaligini ochiq oydin ko'radi aql. Zohir bu narsa aqlga. Ya'ni Alloh buni biladi, shunday Alloh shunday zohir qilib qo'ygan aqlga demoqchi. Allohni biladi va Allohning yagonaligini biladi aql. Ammo botin bo'lsa deydilar. U hamma narsani botinini biluvchi degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, har qanday botin narsadan da yaqin Alloh. Allohdan da yaqin, Allohdan da maxfiy narsa yo'q deganlar. Hattobiy rahmatulloh esa aytadilarki, az-zohir g'alaba ma'nosida keladi. Ham yuqorida tushuntirdik. Ammo botin bo'lsa, butun mahluqotning ko'zlaridan to'silgan zot. Uni kayfiyatini hatto gumon qilib bo'lmaydi. Shu darajada to'silgandan. Va yana uning ma'nosi ehtimol botinni Alloh qarovchilar ko'zlaridan to'silgan zot. Va tafakkur qiluvchilarning basiratidan oliy bo'lgan zot. Oshkor ishlarini biluvchi zot va maxfiy botiniy g'aybiyotlarni ham biluvchi zot degan ma'noda kelishi mumkin deganlar. Demak, Xattobiy rahmatulloh ta'riflarida birinchisi zohirni g'olib ma'nosida ta'rif beryaptilar. Buni yuqorida tushuntirdik. Har qanday zohir narsa chunki g'olib bo'ladi odatda. Ki g'olib bo'lgandan keyin zohir qilinadi, hamma joyda oshkor qilinadi, g'olib bo'ldi deb. Shuning uchun zohirlik g'oliblik ma'nosida keladi deydi. Shuningdek yana zohirlik zohir ishlarni biluvchi degan ma'noda kelishi ham mumkin deydi. Ammo botin bo'lsa, mahluqotlar ko'zlaridan to'silgan. Hech qaysi mahluqotning ko'zi bu dunyoda Allohni ko'rolmaydi. Nafaqat ko'zi ko'rolmaydi, balki basirati ham, ya'ni qalb ko'zi ham uni kayfiyatini tasavvur qila olmaydi. Ana shu darajada Alloh botin zot. Qalbimiz bilan ham tasavvur qila olmaymiz, qanaqa ekan Allohimiz. Yana ikkinchi ma'nosi botinni deyapti, butun mahluqotlar aytdik, botinni ma'nosi g'aybiyotlar. Har qanday botiniy ilmlarni biluvchi degan ma'noda ham keladi. Ana shuning uchun Alloh azza va jalla Qur'onda o'zi haqida aytgan, "La tudrikuhul absar va huwa yudrikul absar." Ko'zlar uni idrok qila olmaydi, u ko'zlarni idrok qiladi. Ya'ni hatto oxiratda ham. Dunyoda Allohni ko'rish ham yo'q, uni idrok qilish ham yo'q. Oxiratda esa Allohni ko'rish bor, lekin uni idrok qilish yo'q. Nima degani? Ko'rish bilan idrok nima farqi bor? Ko'rish bir narsa sizni ko'zingizga keladi. Ko'zingiz uni izlab topa olmaydi. Ana shu ko'rish deyiladi. Idrok bo'lsa, bir narsani ko'zingiz izlab topsa, ana uni idrok deyiladi. Biz Allohni ko'ramizmi, idrok qilamizmi? Alloh Qur'onda aytibdiki, "La tudrikul absar." Ko'zlar uni idrok qila olmaydi. Ya'ni ko'zlar uni izlab topa olmaydi. Qani qayerda ekan u? To'xtab turchi, mana qaraylikchi shu yerda bormikan deb ko'zlar uni izlab bormaydi, izlab topib. Ko'zlar Allohni idrok qila olmaydi. Dunyoda ham oxiratda ham ya'ni va huwa yudrikul absar, u ko'zlarga yetadi. Ya'ni ko'zlarga Alloh o'zini yetkazadi, ko'rsatadi. Ko'z uni izlab borib ko'ra olmaydi. Demak, oxiratda ham Allohni ko'ramiz biz inshaalloh, lekin idrok qila olmaymiz. Dunyoda bo'lsa, ko'rish ham yo'q, idrok qila olishadi. Bu nimadan ekan demoqchiman, Allohni ko'rib bo'lmasligi dunyoda, oxiratda esa idrok qilib bo'lmasligi ko'rib bo'lsa-da. Chunki Allohni botinligidan Allohning botinligi dunyoda o'ta kuchli. Ya'ni hech narsa qilib Allohni ko'ra olmaydi. Idrok qilishda endi nima qo'yaverasiz? Umuman imkoni yo'q narsa sizdek. Oxiratda bo'lsa, Allohning botinligi yo'qolib ketmaydi-ku. Ana shuning uchun Alloh ko'rinsa-da, lekin o'sha botinligini saqlab qoladi, ko'zlar uni idrok qila olmaslik bilan. U qachon o'zini o'zi ko'zlarga yetkazsa, va huwa yudrikul absar dedi-ku.
O'shunda ko'zlar uni ko'raladi, boshqa payt u botinlikcha qolaveradi. Alloh taolo. Endi qanday qilib botin bo'lsa Alloh azza va jallani ko'rib bo'lmaydi degan narsani tushunish uchun bir misol aytamiz. Botin aytdik, yaqinlik ma'nosi bor. Siz o'zingizni ko'zingizni ichini ko'rganmisiz? Ko'zingiz qorachig'ini. Yo'q. Nima uchun ko'zingiz qorachig'ini ko'rmagansiz? Ko'rsangiz ham ko'zgu orqali ko'rgansiz oynadan. Men hozir to'g'ridan-to'g'ri o'zingiz ko'zingizni qorachig'ini ko'rganmisiz debdim. Yo'q. Yoki kiprigingizni ko'rganmisiz o'zingiz? Ko'zni ko'zoynakka qaramasdan, nimaga? Ko'zguga qaramasdan. Yo'q, ko'ra olmaysiz. O'zingiz qovog'ingizni o'zingiz ko'rganmisiz? Yo'q. Ko'zoynakka qaramasdan, ya'ni ko'zguga qaramasdan. Burningizni ko'rganmisiz? Yo'q. Ko'zguga qaramasdan qoshingizni ko'rganmisiz? Yo'q. Labingizni ko'rdingizmi? Yo'q. Nimaga ko'ra olmaysiz o'zingizda turgan narsani? Chunki u narsalar sizni botiningizda, ya'ni o'ta sizga yaqin. Ana shuning uchun siz o'zingizda turgan shu narsalarni sizga o'ta yaqinligi uchun ko'ra olmaysiz. Alloh azza va jalla ham ko'rinmasligi deganda siz o'ylamang u Alloh azza va jalla bir kichkina narsa ekanda ko'rinmaydigan deb. Alloh yo'q. Alloh azza va jalla o'ta yaqin bizga. Ana shuning uchun ko'rinmaydi. Yana bir misol aytaman. Ko'zingizda ko'zoynak bor. O'sha ko'zoynak orqali hamma narsani ko'rasiz, lekin ko'zoynakda o'zini ko'ra olmaysiz. To'g'ri, qirralarini ko'rishingiz mumkin, lekin ko'zoynakda oynasini, shishasini ko'ra olmaysiz. Nima uchun? Chunki o'ta yaqin ko'zga u. U bilan hamma narsani ko'rasiz, lekin uni o'zini ko'ra olmaysiz. Ana shu zohir botinlikni bitta misol sizga mahluqotlardan. Alloh azza va jalla va ilohi nasal a'la ana shunday tushunsak bo'ladi. U zohir Alloh azza va jalla. Ya'ni hamma narsani bizga ko'rsatib qo'ygan. Oshkor qilib qo'ygan. Lekin o'zi botin. Uni o'zini ko'ra olmaymiz. Alloh azza va jallani u ko'rsatayotgan ta'sirlaridan biz bilib turamiz. O'zini esa ko'ra olmaymiz. Halimi rahmatulloh aytadilar, az-zohir shunday zotki u o'zining fe'llari bilan oshkor bo'lgan zot deydi. Mana. Ta'siri bilan, ya'ni fe'llari bilan. Al-batin allazi la yuhassu. Botinligi esa shunday botinki, u his qilinmaydigan zot. U faqat ta'sirlari bilangina idrok qilinadigan zot deganlar. Fe'llari bilan zohir, ammo his bilan bilib bo'lmasligi e'tiboridan botin. His bilan bilib bo'lmaslik degani Allohni ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi. Quloq bilan eshitib, unga bunday Allohning kalomini hozir masalan o'zidan biz eshita olmaymiz. Allohni ushlab ko'rib bo'lmaydi. Hislar bilan Allohni bilib bo'lmaydi. Ana shu jihatdan Alloh botin. Ammo hamma narsada u o'zini fe'lini ko'rsatib qo'ygan. Bu bilan Alloh zohir ya'ni. Mana shu narsaga Qurtubiy rahmatulloh ruhni misol qilganlar. Qanday qilib ham zohir ham botin bo'ladi degan narsani tushunmoqchi bo'lsang, ruhni tushun. U seni ichingda. Ruhing bormi hozir? Bor. Qayerdan bilding ruhing borligini? Tabiiyki aytasan, mana qo'l oyoqlarim qimirlayapti, men tirikman. Fe'l ko'rsatyapman. Ana shu dalil, meni ruhim bor. Demak, ruh zohir fe'llar orqali. Lekin o'zi ruhni his bilan bila olasanmi? Qani ruhing ushlab ko'ra olasanmi uni? Uni ko'zing bilan ko'ra olasanmi? Yo'q. Ruhni quloqing bilan eshita olasanmi? Yo'q. Ruhni hidini bilasanmi? Yo'q. Mana bu e'tibordan ruh botin. Endi agar sen ko'rmaganing uchun, ushlamaganing uchun, eshitmaganing uchun, hidini bilmaganing uchun bir narsa ana shu darajada maxfiyligi uchun u yo'q bo'lish kerak bo'lsa, demak, ruhing ham yo'q ekan sen o'liksan hozir. Ana shunga o'xshash sen Allohni botinligidan uni yo'q deyishga shoshilasan. Yoki boshqa har qanday botin narsalarda ham yo'q deyishga shoshilasan. Sen ko'rmading, eshitmading, ushlamading, hidlamading degani yo'q degani emas. Ruhing fe'li bilan bilinganidek, ana shu seni o'zingni fe'ling bilan. Ruhingni borligi bilindi-ku, botin bo'lsa-da zohir bo'ldi mana. O'ylang, masalan, a'la Alloh azza va jallaga hamma shunday tushunamiz. Albatta o'ziga xos ko'rinishda Alloh
eng botin zot bo'lsa da uni ko'rib ushlab bo'lmaydi. Lekin buni fe'llari bilan hamma narsada bilamiz, ko'ramiz. Ana shuning uchun ham Alloh azza va jalla Qur'onda ruh haqida so'rashganda aytganki, "Qulir ruhu min amri robbi va ma utitu min al-ilmi illa qalila." Ayting, ruh Robbimning ishi. Robbimning ishidan sizlarga juda ham oz ilm berilgan deydi. Ko'ryapsizmi, Alloh ruhni o'zining ishiga nisbat beryapti. Allohdan. Ana shunday tushun degani Alloh azza va jalla ruhni tushungandek. Shuning uchun Qurtubiy rahimahulloh aytganlar, ruh yerdagi Allohning hujjati. U Allohning borligiga dalolat qilib turadi. Va shuning uchun Alloh Qur'onda va fi anfusikum afala tubsirun. O'zingizlarda ichingizlarda ham bor-ku, ko'rmaysizlarmi deydi. Ya'ni Allohni ko'rmadim, kim ko'rib ketdi deb inkor qilayotgan odamlarga aytyapti. O'zingni ichingda ham turibdi-ku o'sha o'zing ko'rmagan narsa, lekin ta'siridan bilasan uni. Ko'rmaysanmi deydi. Kim ko'rib ketdi deb inkor qilaversang Alloh azza va jallani. Ruhingni ham inkor qil, o'liksan unda sen ham. Ibn al-Arabiy rahimahulloh Allohning az-zohir ismiga 5 xil ta'rif berganlar. Birinchisi az-zohir bidalaili. U dalolatlari bilan zohir. Buni ham yuqorida tushuntirdik. Ya'ni har xil fe'llari bilan o'ziga dalolat chiqarib turgan. Ikkinchisi az-zohir li'ibadi deganlar. Bandalariga o'zini tanitgan zot. Uchinchisi zohir bi qudrati deganlar. Qudrati bilan o'zini zohir qilgan, tanitgan zot. To'rtinchisi oliy degan ma'noda keladi deydilar. Beshinchisi oshkor narsalarni oshkor qilib yaratgan zot degani. Ammo botin degani bo'lsa, uni 6 ta ma'nosini aytganlar. Birinchisi xaloyiqning ko'zlaridan hijoblangan zot. Hech kimsa uni ko'ra olmaydi. Botin degani. Ikkinchisi gumonlar, xayollardan hatto botin. Ya'ni gumon xayol bilan ham uni tasavvur qilib bo'lmaydi. Uchinchisi har qanday botinlarni ko'rib turuvchi. To'rtinchisi raqib kuzatuvchi zot. Beshinchisi alim bilib turuvchi zot. Oltinchisi botiniy narsalarni yaratuvchi zot. Bular hammasi misol. Zohirga 5 ta ta'rif berganlar, botinga 6 ta ta'rif berganlar. Asl lug'atni biling, hammasini shundan olyapti. Muqotil rahimahulloh aytadilar, zohir fawqa kulli shay degani. Botin bo'lsa aqrob min kulli shay degani. Ya'ni zohir hamma narsadan ustun, botin bo'lsa hamma narsadan yaqin degani. Mana hozir bu yerda botinga o'sha yaqin degan ma'noda ta'rif beryapti Muqotil rahimahulloh. Buni ham o'tdik. Endi mana shu o'rinda ba'zi shubhalarga javob berishimiz kerak. Birinchidan, agar Alloh zohir bo'lsa, zohirligi ustun degan ma'noda bo'lsa, botin uni ziddi degan bo'lsak, ustunning ziddi nima bo'lishi kerak? Past bo'lishi kerak. Alloh azza va jallani bunaqa sifatlanmaydi. Ha, zohir uni ziddi botin ekan, zohir ustun degani bo'lsa, botin demak past degani ekan-da, demang hech qachon. Shuning uchun Ibn Taymiyya rahimahulloh aytadilar, antal batin falisa dunaka shay deganlari Rasululloh. Sen botinsan, sendan dun narsa yo'q degani, sendan past narsa yo'q degan ma'noda emas u. Sendan yaqin narsa yo'q degan ma'noda. Sendan maxfi narsa yo'q degan ma'noda. Past degan ma'noni bermaydi Alloh taolaga. Chunki aytdik, Allohning ismlari husna, eng go'zal ismlar. Garchi zohir botinni ziddi bo'lsa-da, lekin botindan past degan ma'no olinmaydi. Undan yaqin, maxfi degan ma'no olinadi. Ikkinchidan Allohni botin degani, ya'ni maxfi dedik-ku, ko'rinmas. Undan Alloh kichkinagina bir narsa ekanda degan ma'noni chiqmaydi. Chunki odatda mahluqotlarda bir narsa o'ta kichkina bo'lsagina ko'rinmaydi-da. Mikroskop bilan qarash kerak unga. Shunda ko'rinadi. Alloh azza va jallaning botin ko'rinmasligi kichkinaligidan emas, balki o'ta kuchliligidan. Buni ilmiy tushunish oson. Masalan, insonning ko'zi 7 xil kamalak rangni ko'ra oladi. Aslida yorug'lik 7 xil kamalak rangdan boshqa ranglari ham bor uning. Boshqa yorug'liklar ham bor. Masalan, ultrabinafsha nurlar, gamma nurlari, radiatsiya nurlanishlari, rentgen nurlari. Nima uchun inson bularni ko'ra olmaydi? Ular o'ta kichkinaligidanmi? Yo'q, o'ta kuchliligidan. Inson ko'zi uni ko'rishdan ojizlik qiladi. Shunga o'xshash tovushlarda ham. Inson qulog'i
20 kilohertz miqdordagi ovozdan yuqorisini eshita olmaydi. Bu ovoz kichkina pastligidan emas, o'ta yuqoriligidan. Ovoz tebranish chastotasi. Inson quloqi uni eshitishdan ojizlik qiladi. Wallahi al-masalul a'la. Alloh azza va jallani ham nima uchun biz ko'ra olmaymiz? Nima uchun gaplarini eshita olmaymiz biz? Bu Alloh azza va jalla past gapirganidan yoki kichkinaligidan emas. Ta'alloh anzalik ulumun kabira. Alloh azza va jalla o'ta kuchliligi, o'ta yuqori nurliligidan bizning ko'zlarimiz uni ko'rishga ojizlik qiladi. Kalomi ham o'ta yuqori darajada bizning quloqlarimizdan balandligidan uni ovozini eshitishdan biz ojizlik qilamiz. Ana shuning uchun hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, maloikalar Alloh azza va jallaning kalomini eshitganda xuddiki bir zanjir temirni toshni ustida sutraganda qanday charsillagan ovoz chiqadi. Ana shunaqa ovoz keladida maloikalarga xushdan ketib yiqiladilar deganlar. Demak, insonni qo'ying, hatto maloikalar Alloh azza va jallaning ovozini eshitishdan ojizlik qiladi. İlla o'ta kuchli farishtalargina eshitadi. Keyin o'sha kichkina farishtalar katta farishtalardan maza qola robbukum robbiylar nima dedi deb so'rashadi. Ular xushdan ketib yiqiladi. Bu narsani tushunish uchun bir misol aytaman. Bugun mana mikrofonni mikrofonga yaqinlashtiring. Kalonkadan chiillagan ovoz keladi. Nima bo'lyapti bu yerda? O'sha mikrofonni magneti magnetiga yaqinlashganda bu katta chastotada tebranish paydo qilyapti-da, kalonkadan chiillagan ovozni beryapti. Quloqlarni qomatga keltiradigan. Maloikalar ana shunaqangi chiillagan ovozdan xushdan ketib yiqiladi, ko'tara olmaydi uni ya'ni. Alloh azza va jallaning ko'rinmasligi ham xuddi shunday. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Hijabuhun nur, law kashafahu la ahraqa subuhat wajhihi man taha ilayhi basaru." Allohning hijobi nurdir. Agar uni ochsa, uning nuri uni ko'zi yetgan joygacha bo'lgan narsalarni kuydirib yuborardi deganlar. Tasavvur qilyapsizmi? Alloh azza va jallaning nuri butun mahluqotlarni kuydirib yuborardi. Allohning nuri boshqa bir hijob, nur hijobi bilan to'silgan. Toki mahluqotlar kuyib ketmasin. Demak, o'ta kuchliligidan bu bizning ko'zimizga ko'rinmaydi Alloh azza va jalla. Buni misolini o'zi quyoshda ko'rishimiz mumkin. Quyosh charaqlab turgan paytda uni doirasini ko'ra olmaysiz. Qarab ko'ring. Quyosh charaqlab chiqqan paytda doirasi ko'zingizga ko'rinmaydi. Shunday quyoshga qaraganingizda osmon yo'q, yorug' bo'ladi, keyin ko'zingizga emas, qop-qorong'i bo'lib ko'rinadi. Oddiy bir quyosh bo'lsa-ray. Bu yana quyosh o'rtacha yulduzlardan sanaladi, o'ta chaqnoq yulduzlardan emas. Yana quyosh bizdan qancha uzoqlikda? 3-chi sayyoramiz biz quyoshning atrofida, eng yaqin sayyora emasmi bunga? Shunga qaramasdan quyoshga tik qarasak, u doirasini ko'ra olmaymiz. Va boshqa narsa qop-qora bo'lib ko'zimizga ko'rinmay qoladi. Endi Alloh azza va jallani tasavvur qilyapsizmi? Qanaqangi nurli zot biz va Alloh azza va jallani ancha uchun ko'ra olmaymiz. Kimdir esida bo'lsa, agar yoshligimizda mana quyosh tutilgan paytlarda quyosh tutilishini ko'rish uchun bir oynaga qora narsa surardik-da. Keyin quyoshga qarardik. U o'sha quyosh nurini pasaytirib berib, keyin ko'ra olardik. Quyosh tutilayotganligini. Endi aytmoqchiman, shu quyoshda oddiy mana qarang, uning nurli kuchliligidan ko'ra olmaymiz, biz nimadir to'sqin narsa kerak, shunda ko'ra olamiz. Endi vallohi masal ala Alloh azza va jallaning yuzi qanaqangi nurlik, butun borliq Allohning nuridan o'zi. Alloh nuru samovati va ard degan. Samovat va yerning nuri o'zi Allohdan. Qanday qilib Alloh azza va jallani bu dunyoda ko'rib bo'ladi? Bu Allohning kichkinaligidan emas, Allohning o'ta kuchliligidan ya'ni. Ana shuning uchun o'ta zohirligidan botin bo'lgan Alloh. Hali aytganmizdik, quyosh o'ta zohirligidan qop-qora bo'lib qoladi-ku, unga qaragandan keyin hamma narsa botin bo'lib. Ana shu mahluqlarda buni misoli. G'azzali rahimahulloh shuning uchun aytadilar, Allohning zohirligi uni botinligiga sabab deydilar. O'ta zohirligidan botin bo'lgan. Chunki har qanday narsa o'zini chegarasidan oshib ketgandan keyin aksiga qarab ketadi degan. Yuqorida aytilgandek, o'ta kuchli ovoz eshitilmay qoladi. O'ta kuchli nur ko'rinmay qoladi. Har qanday narsa o'zini chegarasidan oshgandan keyin u aksiga aylanib ketadi. Demak, Allohning zohirligi ham chik-chiksiz chegarasizligidan
botun götü bitken. Yani gazali etkiler, yani şundan Allah Azze ve Celle hissi idrakiler itibarından botun, akli talep itibarından zahir oladı. Hiss bilen karasın botun, akıl bilen karasın zahir oladı. Şimdi üçüncü bir şüpheye cevap veriyoruz. Ne için Allah Azze ve Celle dünyada batın bulgen? Yani bilmem görmeyen. Bu imtihan için. Eğer adamlar ki Allah Azze ve Celle görünse, bana benim Rabbiler mendip dursa, imtihan kalan. Yaşlıgızda isleseyiz, uktuğucu sınıfta oturken peyitte, hemen adabı gül oturadı. İşiden bir kadar çıkandan ki, ur, yık, bakır, çakır, topalan başlanadı. Görmeyen kaldı bu. Şimdi işiden uktuğucu başını sıkattı, hali şurada mendip koyadı. Hemen yancım bu kuladım şimdi. Görüyorsunuz mu? Bir nasıl zahir olsa, adamlar ondan korkup durardı. Hiç kim asilik kıymaydı önce. Batın bugün de. Hani şimdi başarılar açıladı. İnsaniyet, hani şu, Allah insaniyetini sana şu için yaratken. Hani Allah'a sığınış edin yok mu? Eğer Allah zahir olsa, hemen korun dursa, yani şu manada demek için. Zahirliği. İmtihan kalmıyordu onda. Okutucu sınıfta oturken de, okutucular hemen adabı gibi oturken de, hemen insanlar adabı gibi bu olaydı. Allah zahir olup durdu, hemen ki kurum durdu. Yani okutucu sınıftan çıkıp bitken peyitte, şimdi yoktu öyle, Süleyman oldu diyorlar, okutuldu diken de, okutucular başarısını açıken de, Allah Azze ve Celle batın bugün de insaniyet başarısı açıladı. Yani çünkü Allah dünyada batın bugün. Hop, ikinciden, Allah Azze ve Celle, batın bo'lganligini va qiyomatda ham hatto idrok qilib bo'lmasligining sababi odamlar dunyodagi boshqa narsalarni ham qilsin uchun. Agar Alloh azza va jalla doim oshkor bo'lib tursa bizga ko'rinib, odamlar hech narsa qilmay qo'yadi. Shuning uchun jannat ahli hadisida aytilgan Alloh azza va jallani ko'rishgan paytda jannatni boshqa hamma ne'matlardan mashg'ul bo'lib qoladi ular. Qaramay qo'yadi boshqa narsalarga. Hatto xuru inga ham qaramay qo'yadi, oziq-ovqatga ham qaramay qo'yadi. Ularga Allohga qarashdan da yaxshiroq bir lazzatliroq ne'mat berilmagan bo'ladi. Endi tasavvur qiling, agar dunyoda Alloh azza va jalla ko'rib tursa, hech kim hech ish qilmay qo'yadi. Hamma Allohga qarab turaveradi. Xotin bo'lsa qilish yo'q, ishlash yo'q bo'ladi. Dunyo dunyoligi qolmaydi ya'ni. Ana shuning uchun Allohning hikmati taqozo qilgan botin bo'lishligini dunyoda. Mutlaq botin. Idroksiz ham, ko'rishsiz ham botin. Oxiratda esa faqat idroksiz botin, ko'rish bor. Nima uchun doim ko'rinib turish yo'q? Chunki jannat ne'matlaridan odamlar foydalanishligi uchun. Endi bu ikki ism Qur'onda bir marta keldi. Shu Hadid surasining 3-chi oyatida kelgan. Buni tushuntirdik. Faqat shu yerda ham bir narsaga ta'minot berishimiz kerak. Qur'onda Allohning ismlari kelsa odatda bog'lovchisiz, ya'ni vav harfsiz keladi. Masalan, va huwa as-sami'ul alim deydi. As-sami'ul alim deydi. O'rtada bog'lovchi harf vav yo'q. Sami aval alim demayapti, sami'ul alim. Ammo mana bu ismlarda qarasangiz, huval avval val axir. Va zohir val batin. Hammasi bog'lovchi bilan kelgan. Nima uchun aynan mana shu ismlar vav harfi bilan bog'lovchi bilan kelyapti desangiz, chunki bular bir-biriga qarama-qarshi ismlar. Qolgan ismlarda ko'pincha, masalan, As-Sami'ul Alim bir-birini to'ldiruvchi ismlar. To'ldiruvchi narsa bog'lovchisiz keladi shuning uchun. Buni As-Sami' val Alim demas, Sami'ul Alim bir-birini to'ldirib ketish kerak. Ammo avval oxir va zohir val botin bular bir-birini to'ldiradi emas, bir-biriga qarama-qarshi ismlar. Ana shuning uchun ham ular vav, ya'ni bog'lovchi harf bilan keladi. Huval avval val axir va zohir val batin deb. Endi bu ismning ta'siriga kirishamiz. Borliqdagi ta'siri birinchisi. Ibn Barojon rahmatulloh aytadilar, sen inson tarzida qayerdan zohir bo'lding? Onangni batnidan chiqding. Qornidan ya'ni. Botinlikdan nima bo'lding? Zohir bo'lding. Ana shunga o'xshab borliqdagi hamma narsa hozir zohir bo'lib turgan narsalar bor-ku, oshkora narsalar. Hammasi fi batini ilmillah. Allohning botin ilmi deydi avval. Hech narsa oshkorada yo'q. Kana Alloh va lam yakun shay qablahu.
Alloh boridir, undan avval hech narsa yo'q. Lekin shu zohir bo'lajak narsalar hammasi Allohning botin ilmi deydi. So'ng uning o'sha botin ilmidan Allohning zohir ismi bilan butun borliq zohir bo'ldi. Ya'ni vujudga keldi. Xuddiki mahluqotlarda onani batnidan zohir bo'lib tashqariga chiqqanidek zurriyotlar butun borliq zohirligi Allohning botiniy ilmidan chiqdi. Ibn Barajon rahimahulloh mana shu bitta savolga javob beradi keyin. Hozir ham ehtimol ko'pchilikda xayolga birdan shu savol kela boshlagan. Ye, onani qornidan homila chiqqanidek butun borliq Allohning botinidan chiqdi deyapsizlarmi? Nima degan gap bu? Butun borliq Allohdan tug'ildimi? Nima degan gap chiqadi bundan degan xayol kela boshlaydi insonga. Shunda Ibn Barajon aytganlar, ana shu joyida sen Allohni lamiyat degan sifatini esla. U tug'magan. Biz Alloh butun borliqni tug'di deyotganimiz yo'q. Ta'alloh anzalik ulug'un kabir. Uning botinidan, ya'ni botiniy maxfiy o'zidagi ilmdan zohir ismi bilan zohir bo'ldi butun olam deyapmiz. Sen shuning uchun buni xayoling bilan tasavvur qilma. Aqling sahih ilm bilan tasavvur qil dedilar. Bu misolni ya'ni. Sahih ilm bilan tasavvur qilsang, lam yalid degan sifatni eslaysanda u xayoling chiqmaydi. Ammo qachon xayoling bilan tasavvur qilsang, ya'ni onaning qonidan bola chiqqanidek zohir bo'lib, vujud ham Allohning botinidan chiqqandagi shunaqa ekanda degan xayolga borib qolasan, bu xayol noto'g'ri xayol degan. Shuning uchun sahih aql bilan tasavvur qil buni. Xom xayol bilan emas deganlar. Mana shunda xullas Allohning zohir botin ismlarini ta'sirini borliqda ko'ramiz. Ikkinchidan har qanday zohir narsa Alloh azza va jallaga dalolat qilib turadi. Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Hamma narsa Allohning yolg'izligiga dalolat qilib turadi. Bugun insoniyat Marsga borib hayot izini izlayapti. Marsda bir vaqtlar sivilizatsiya bo'lgan bo'lish kerak deb izlayapti. Tasavvur qiling, agar bugun NASA tashkiloti Marsdan bitta shistrni topib olsa, mexanik temir yasalingan. Butun olamga jar soladanish paytda biz Marsda hayot, nafaqat hayot, balki ongli mavjudot, nafaqat ongli mavjudot, balki sivilizatsiyaga erishgan ongli mavjudot osori atiqasini topdik. Nima ekan o'lsangiz, mana shestirna deydi. Bu shestirna inson yasaydi uni, yoki shu insonga o'xshagan boshqa bir narsa mahluq yasash kerak, uni ongli mavjudot deydi. Sivilizatsiyaga erishgan mahluqot bo'lish kerak ekan. Ibtidoiy mahluqot ham emas, ya'ni. Endi qarang. Bunday qirralari bor bir shestirna topib olinsa, bu o'sha yerda hayot borligiga, ongli mavjudot bo'lganligiga, sivilizatsiyaga erishgan ongli mavjudot bo'lganligiga dalil bo'lar ekan. O'sha narsa zohir bo'lgani, aslida o'sha mavjudot o'zi yo'q bo'lsa ham, u botin hozir, lekin o'shanga dalil bo'lar ekan. Endi borliqni qarang. Qanaqangi shakl shamoyilga ko'ra yaratilgan. Undagi boshqa mahluqotlar, rang-barangliklar botin Allohga oshkora dalil emasmi bular? Zohir dalil emasmi? Alloh zohir ismi bilan zohir qilib qo'ygan emasmi mana shu narsalarni? Qanday qilib tasodif deyiladi buni? NASA o'shanaqa kashfiyotni e'lon qilgan paytda biz chiqsak-da, ha tasodifda minglab yillar mobaynida shamollar yimirilishi orqali ana shunaqangi shakl yuzga kelib qolgan desak, kim shunga ishonadi? Hech kimsa bunga ishonmaydi. Ana shunga o'xshash Alloh azza va jallani ham yaratgan mahluqotlarini tasodif deyish mumkinlik narsa. Millionlab yil mobaynida sivilizatsiya orqali shunaqa bo'lib qolgan deyish. Shuning uchun G'azzoli rahmatulloh aytganlar, agar bir joydan bir kitob topib olsang, birinchi aytadigan gaping kim yozibdi deysan. Demak, kitob bo'lgandagi bitta kalima, harf senga botinda yotgan yozuvchini izhor qilib beradi. Zohir qilib beradi. Hech ham tasodif bu kitob yozilib qolganini demaysan. Tasodifan harf shakli yozilib qolar, to'g'ri. Lekin bir kalima qanday tasodifan yozilib qoladi?
bir kitob qanday tasodifan yozilib qoladi. Demak, kitob oshkor bo'lgani botinda yotgan yozuvchini oshkor qilib beradi. Hech kim buni tasodif demaydi. Va illahil masalul a'la, ana shunga o'xshab deydilar. Butun borliq kitobiga qarasak, yulduzlar, quyosh, oy, hayvonot, nabotot, hamma narsa, fikulli shay. Bular u botin yaratuvchini senga oshkor qilib beradi deganlar. Zohirligini ko'rsatib beradi. Uchinchidan, tabiatda har qanday narsa aksi bilan bilinadi. Masalan, biz qachon kunni bildik? Tun borligidan keyin. Qachon issiqni bildik? Sovuq borligidan keyin. Hatto bugun fizikada materiya, qora materiya degan istilohlar bor. Ya'ni borliqdagi moddalar va ko'zga ko'rinmas moddalar bor ekan. Oshkor moddalar bor ekan, zohiriy moddalar. Ular biz bilgan mana shu temir tesaklar, atomlardan tashkil topgan moddalar. Botiniy moddalar ham bor, botiniy kuch. Qora energiya deb atashyapti uni, qora materiya deb atashyapti. Ko'zga ko'rinmaydi, lekin uni ta'siridan bilyapti. Botin, lekin boshqa narsalar bizga uni zohir qilyapti. Ana shunga o'xshash Alloh azza va jallani ham botinligini zohirligidan ko'rasan, zohirligini botinligidan ko'rasan. Aksi qarama-qarshi narsalardir. Zohir narsalar zohir zot borligiga dalolat qilib turadi. Botin narsalar botin zot borligiga dalolat qilib turadi. Materiya zohir materiya, zohir zot borligiga dalolat, botin materiya qora materiya deb atashadi buni yoki o'sha ko'zga ko'rinmas energiya deb atashadi. Ana ular botin zot borligiga dalil. To'rinchidan, borliqda ko'zga ko'rinmas lekin ta'sir bilan bilinadigan kuchlar bor. Ana o'sha narsalardan botin zotni bilishing mumkin. Masalan, elektr energiyasi ko'zga ko'rinmaydi. Ammo ushlab ko'rgan bilasan nimaligini. Botin narsa. Lekin shunday zohir bo'ladiki, zohirligidan ko'zang chaqib ketadi. Hech kim lekin uni mana shunda botinligi uchun inkor qila olmaydi. Bir odam bir marta tok ursa uni keyin ikkinchi marta hatto elektr uzilgan vaqtida ham, paytida ham ana shu tokni ushlaganingiz qo'rqadi ushlashga. Og'zi kuygan qatiqda ham puflab ichadi degandek. Mana bir tok urgan odam keyin elektr uzilgan desangiz ham simni ushlashga qo'rqadi. Holbuki hech narsa yo'q unda ko'rinib turibdi. Lekin biladi shuni ta'siri borligini. Ana shunga o'xshab biz ham zohir narsalardan botin zotdan ana shunday qo'rqishimiz kerak. Zohir narsalar orqali botin zotdan ana shunday tanishimiz kerak. Uni botinligini bunga qarab aldanmasligimiz kerak. Yo'q bu deb. Ko'rinmayotgani bilan bor u. Hozir shu yerda u. Biz bilan u deb turish kerak. Ilmi bilan, ko'rishi, eshitishi bilan. 5-dan hayvonot, nabotot olamida Alloh azza va jalla zohiriy, botiniy narsalarni yaratib berganligida zohir, botin ismlarini ko'rasiz. Har qanday hayvonotni, nabototni zohiri bor, botini bor, ichki qismi. Ichki organlar deb gapiriladi shunchalar. Tashqi organlar deb gapiriladi. Quloqni qarang, tashqi quloq, ichki quloq bor. Ko'z tashqi qismi, ichki qismi bor. Boshqa a'zolar deb hamma narsani zohiri bor, botini bor. Ko'zga ko'rinadigan, ko'rinmaydigan qismlari. Ana shu narsalardan zohiri, botin zotni ko'rasiz. Yerni ham hatto zohiri bor, tashqari qismi, botini bor, ichki qatlami. Endi qizig'i, ana shu mahluqotlarni Alloh botindan chiqib zohirga, zohirdan chiqib botinga ketadigan qilib yaratib qo'ygan. Masalan, har qanday nabotot o'sib chiqishi uchun uni donini, urug'ini yerni botiniga tashish kerak. Yerni qorniga. Shunda u zohir bo'lib tashqariga o'sib chiqadi. Keyin nima bo'ladi o'sib chiqqandan keyin? Yana chirib yerni botiniga kirib ketadi. Keyin yana zohir bo'lib chiqadi. Subhanalloh, butun borliq Allohni zohir botini ismi ichida aylanaveradi. Ana shu ismining ta'sirida ya'ni.
Botindan zohirga chiqadi, zohirdan botinga ketadi. Inson ham xuddi shunday. Inson aslida botin edi. Akramakumulloh, uyat bo'lsa ham inson paydo bo'lishligi uchun erkak jinsiy a'zosini, ayol jinsiy a'zosini botiniga kiritish kerak. O'shasiz bo'lmaydi inson. İnsan batınlıktan payda buladı. Allah Azze ve Celle şunun için Kur'an'da etken, insan hakkında yakhlukukum fi butuni ummahatikum. Onalara yine batnıda sizlerde yaratadı. Batında diyen yani. İçi de yani. Batınge kirmeye ilacı yok. İnsan yaralmaydı. Kini mi buladı? Zahirge çıkıp geladı. Kini mi buladı? Zahirde yaşayıp. Kini yine batınge gitadı. Yırdı karıya. Çırağı yıkıp kefenge uğrap, yırı taygıya kurmayın yakhlukum koyamayın. Botinga ketdi. 6-dan hayvonlarning batnidan zohir olamga kerak narsalarni chiqarib berishligidan. Allohning botin zohirligini ko'rasiz. Masalan, biz inson tarzida sutga muhtojmiz. Tuxumga muhtojmiz. Asalga muhtojmiz. Hayotdagi eng kerak narsalardan bo'ladi: sut, tuxum, asal. Mana shu narsalar, zohiriy narsalar bizga hammasi botindan chiqadi aslida. Sut Alloh azizlar Qur'onda u haqida aytadi. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuni min bayni farthi wa damin labanan xolisan sa'igan lisharibin. Sizlarga hayvonlarda o'rnak ibrat bormi? Ibrat bor. Biz sizlarni uni batnidan chiqayotgan narsadan sug'oramiz. Yiring qonning o'rtasidan sof sut chiqadi ichuvchilar uchun yoqimli bo'lgan sut degan. Ana shunda yering qonlarni ichidan hayvonni batnidan bizga tashqariga oppoq sut chiqib keladi zohir bo'lib. Asal haqida Alloh Qur'onda aytadi. Yahruju min butuni hasharobun fihi shifaul linnas. Uning qornidan shunday asalarini qornidan ya'ni. Sharob chiqadiki ichimlik. Uni batnidan chiqadi deyapti qarang. Unda odamlarga shifo bor degan. Tuxum ham xuddi shunday. Tovuqni batnidan chiqib keladi. Hamma joyi qadoqlangandek chiroyli qilib asralgan, biz uni chaqib ichligini yeyishimiz uchun Alloh shunday botindan zohirga narsa chiqarib beradi. 7-dan har qanday tirik organizmlarga Alloh azza va jalla ruh bergan. U bir botiniy narsa. Lekin uni o'sha zohiriy jismni harakatida ko'ramiz. Zohir ismi bilan unga jism bergan har qanday tirik organizmlarga. Botin ismi bilan u botiniy ruh bergan organizmlarga. Ana shunda Allohning zohir botin ismlarini ko'ramiz. 8-dan maloikalar borligi, bizning ko'zimizga ko'rinmaydigan jinlar olami borligida Allohning botin ismlarini ta'sirini ko'ramiz. Ular ko'zga ko'rinmaydi, lekin seziladi ko'pincha. Ularda hatto harakati zohir bo'lib qoladi maloikalar, jinlarda. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Alloh azhara kulli shay. Alloh zohir ismi bilan barcha narsani zohir qilgan. Va zohara bi kulli shay va barcha narsa bilan o'zining zohirligini ko'rsatgan. Zohara li kulli shay hamma narsaga zohirligi bilingan. Az-zohir qabla kulli shay hamma narsadan avval ham zohir bo'lgan. Va zohir fi kulli shay hamma narsaning ichida eng zohiri. Va azhar min kulli shay hamma narsadan zohiri. Ammo botinligi esa aqrob ila kulli shay min kulli shay. Hamma narsaga hamma narsadan yaqin, senga ham o'zingdan yaqin. Alloh shu darajada zohirki, ko'rlardan boshqa hammaga oshkor. Shu darajada botinki, ko'zlar bilan hech kim uni ko'ra olmaydi. Ana shu zohir botinligini ta'sir. Endi insondagi ta'sirga qaraymiz. İnsanı Allah Azze ve Celle birinci otasının zahırıdan keyin onasının batını geçirip yaratadı. Mesela özümüzde bir gibi var. Özümde püştü kemarımdan bugün bolam yapırlar bolam. İlkekiler şuna kadar iyiydi. Demek insan otasını kayırda duradı püştü kemarıda. O şu püştü kemarı degen gep Arap dilinde zahırı deyilirdi. Alloh azizlar Qur'onda ana shuni aytadi. Va id akhroja robbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Ising Robbingiz bani odamlarni
zuhridan zohri belidan zurriyotini chiqarib olib ularni bitta-bitta o'zini tanitdilar degan. Ana o'shanda odamlarda hammasini bir-birini pushtidan chiqarib olganligini Alloh zohiridan degan. Zohir ismi bilan odamlarni zohiridan chiqaradi Alloh. Kim qayerga tushiradi? Botin ismi bilan onasini batniga tushiradi. Yuqorida aytilgandek, yaxluqukum fi butun ummahatikum. Onalaringni batnida sizlarni Alloh yaratadi degan. Demek biz Allah'ın zahir ve batınlığı bilen payda bulamız. Zahirliği atamızı zuhrudan alıp, batınlığı batın isimlerine anamızın batınlığı koyar. Yani şunu yıkıl yaralamız. İkinciden, insanın zahirini alıştırıp batınlığı kaldırışı da Allah'ın zahir batınlığını görürüz. Bu ne demek? Biz hazır 10 yıl evvelki bizmez miyiz? Biz başkamız mıyız? Zohirimiz ya'ni boshqa odamimiz. Ammo botinimizda o'sha odamimiz biz ya'ni. Bu nima degan gap? Ya'ni biz har soniyada yangilanamiz. Inson har soniyada milliard hujayralar o'lib, undagi yangi hujayralar paydo bo'ladi. Ana shu e'tibordan qarasak, bizning zohirimiz, ya'ni mana shu tashqi organlarimiz, ichki organlarimiz ham hammasi o'zimiz, organizm zohirimiz ya'ni. 10 yil avvalgi biz emas bu. U 10 yil avvalgi biz o'lganmiz. U organizmdagi hujayralar o'lib ketgan ular. Uni o'rniga yangi hujayralar kelgan. Bizga sezilmaydi bu, lekin tinimsiz biz yangilanib turamiz. Buni masalan tirnog'iz o'sishida ko'rasiz. Bir oy avvalgi tirnog'iz hozir yo'q sizda. Qayerga ketdi? Olib tashlagansiz uni. Uniga yangi tirnoq kelgan. Yoki 2 yil 3 yil avvalgi sochingiz hozir yo'q. Uni olib tashlagansiz, unda yangi soch kelgan yoki to'kilib ketgan. Boshqa a'zolarimiz ham shunday, butun jasadimiz shunday bizdi. Biz doim yangilanib turamiz. 10 yil avvalgi biz hozir yo'qmiz, zohirimiz ya'ni. Ammo botinimiz o'shamiz. Ya'ni o'sha 10 yil avvalgi yoki undan avvalgi tug'ilishimiz vaqtidagi ruh, tug'ilishimizdan avvalgi ruh ham botiniy narsa, u o'sha. O'lganimizcha o'sha ruh u yangilanib turmaydi. O'lganimizdan keyin ham o'sha ruh bo'ladi. Chunki u Allohdan. Zohiriy narsalar yemirilib ketadi, yemirilib yangilanib turish kerak. Ammo botiniy narsa ruhimiz, bizning haqiqatimiz u yemirilmaydi. U doim turadi, shuning uchun mangu qoladi. Allohdan chunki. Xullas, mana shu zohirlarimiz yemirilib yo'q bo'lib ketishi, uning yangilanib kelishi, botinimiz esa o'sha turaverishligida Allah'ın zahir, batın isimleri işletkenliğini burası. Bana bunu söyleyeyim, Gazali Rahmetullah, Şarakı yerler. Üçüncü tasir insanda. Allah insanın zahiri ve batınli nimetler verişi de zahir, batınliğini burası. Kur'an'da Allah etedi, Esbeğe aleyküm ni'mehu zahiratan ve batina. Uzat sizlerine zahiri ve batınli nimetlerini tuğluk kılıp verdi deydi. Demek ki yani zahiri, batınli nimetler. Zohiriy ne'matlar yuzaki tashqi ko'rinishdagi ne'matlar. Masalan, qo'l oyog'imiz sog'ligi, xotin bola chaqamiz borligi, ota-onamiz, mol-mulkimiz, tinchlik, sog'lik degan gaplar hammasi zohiriy ne'matlar bular. Ammo botiniy ne'matlar nima edi? Botiniy ne'matlar masalan, Alloh sizdan yomonliklarni daf qilib qo'yishi. Siz bilmaysiz uni ne'matligini. Qancha yaxshilik deb so'ragan narsalaringiz borki, yomonlik Alloh sizga bermagan uni. Ne'mat. Qancha yomonlik deb o'ylagan narsalaringiz borki, daf bo'lsin degansiz, Alloh sizga bergan. Siz yomon ko'rsangiz ham, ne'mat u. Yaxshi bo'lgan aslida u. Ana shu narsalarda botin ne'matlar deyiladi. Ya'ni, bunday ko'rinishda yoqimsiz yoki sezilmaydi ne'matligi, lekin aslida ne'mat bo'lgan narsalar. Masalan, ba'zan nimadir bo'lib bir safardan qolib ketasiz, keyin bilsangiz, o'sha safardagilar halokatga uchrabdi. Ne'mat bo'lgan mana bu. Avvalida botin bo'lgan, keyin zohir bo'ldi faqat. Ba'zan lekin zohir bo'lmaydi ko'pincha ne'matlar. Botindagicha qolib ketadi, siz bilmaysiz uni. Ba'zi ne'matlar esa zohir bo'ladi. Mana shu narsalarni Alloh aytayapti, zohir va botin ne'matlarni Alloh sizlarga to'liq qilib bergan. Mana Xizrning qissasida miskinlarni kiymasini teshib qo'ydi. Zohirdan ular xafa bo'lgan, lekin botinda bu ne'mat bo'lgandi. Bolani o'ldirdi Xizr. Zohirda bu balo bo'ldi. Ko'rinishdan ota-ona qiynaldi undan, lekin botinning ne'mati edi bu. Bunga o'xshash ko'p
misallara keltirsin. Dördüncü insan hayatı da. Müminlerge zahir buluş, zahir buluşluğu gibi takdir edildi. Yani bilmedik yani. Müminlerge zahir buluşluğu gibi takdir edildi. Müminlerge Allah uzun tanıdı. Kafirlerden ise batın buladı. Onlar uzun tanımaydı. Elbette onlarge tanıdıkenden keyin, onlar tanıştı istemekenden keyin de uzun tanımaydı diken de kızgınkenden bas. Müminler Allah Azze ve Celle'ni hemen liseden zahir deyip tanıydı. Allah Azze ve Celle hemen liseden zahir. Allah'tan zahir narsa yok mu bilen? Ama kafirlerge nispeten Allah'tan batın narsa yok. İliktir takike işansa işanadı, gözü görülmese yani. Gamma nurlanishi borligiga, rengin nurlanishi borligiga, yadroviy radiatsiya borligiga ishonadi. Ko'rmasa ham. Botin narsalar bular, lekin Alloh borligiga ishonmaydi. Alloh azza va jalla shunday botin bo'ladi ularga. Ko'rmaydi. Bu mu'minga Allohning rahmati, kofirga Allohning g'azabidan. Keyin mu'minga Alloh zohiriy balo hayotini taqdir qiladi. Botinida u ne'mat hayoti bo'ladi. Chunki mu'minning darajatlari ko'tariladi, gunohlariga kafforat bo'ladi, Robbisini taniydi, Robbisiga bog'lanadi. Shuning uchun zohirda balo, botinida ne'mat bo'lgan hayotni taqdir qiladi mu'minga. Ammo kofirga, munofiqqa esa Alloh zohirda ne'mat, botinida esa balo bo'lgan hayotni taqdir qiladi. Ular ko'rinishdan yaxshi yashaydi, tinch yashaydi, yegani oldida, yemagani ortida, lekin bu hayot sabab Robbisini tanimaydi. Robbisiga bog'lanmaydi. O hayotda ortidan unga hisobi kutyapti uni, azobi kutyapti uni. Shuning uchun mu'minning hayoti bilan bu kofirning hayotini Alloh Qur'onda aytgan mana bu oyatga o'xshatsangiz bo'ladi. Zuriba baynahum bisuril lahu bab batinuhu fihi ar-rahma va zohiruhu min qiblihi al-azab. Bular ikkalasining o'rtasida shunday bir devor borki, u devorda eshik bor. Eshikda botini rahmat tashqariga qarasang har tomondan azob. Mu'min hayoti mana shunga o'xshaydi. Mu'min bilan kofir o'rtasida shunday bir devor bor. Eshik bor devorda. Eshikdan tashqariga qarasang faqat baloga o'xshab ko'rinadi, lekin eshikdan ichkariga qarasang rahmat. Mu'min hayoti shunaqa. Munofiq kofirlar bunda eshikdan tashqarisidan mu'minning hayotiga qaraydi, bosh bo'ladigan armiyat bu odam deb o'ylaydi. Lekin sen ichkariga kirsang edi. Botiniga qarasang edingiz qanday ne'mat hayotligini bilardingiz. Shuning uchun ulamolar aytishganki, biz shunday ne'matda yashayapmizki, agar podshohlar podshohlarining bolalari buni bilganda, biz bilan buni talashib bo'shqlardilar degan. Nima degani bu? Qanday ne'matda yashayapmiz? Ya'ni chiroyli qasrlarda yashayapmiz demoqchi bo'lganmi ular? Yo'q. Shunday botiniy ne'matlarda yashayapmizki, iymon ne'matida. Lazzatini uni bilganda edi podshohlar podshohlarning ballari biz bilan uni talashib urush qilar deganlar. Ular tushunmaydi-da iymonni yashab ko'rmagan. Lazzat, rohatni o'sha moddiy narsalar, zohiriy narsalarda deb yuradi. Ammo kofirga esa aksincha. Ularning hayoti zohiridan bunday qarasang lazzatga o'xshaydi. Lekin botiniga kirib qarasang min qibalil azob, har tomoni azob bo'ladi hayoti. Mana shu narsani o'sha kofir munofiqlar hayotidagi hayotda yashab ko'rgan odamlardan so'rang, hamma sizga aytib beradi. Tashqaridan qarasang mazza qilib yuribdi deb o'ylaysan ularni zohiridan. Lekin botinida azobda yashayapti ular. Ruhiy siqilish, qalb xotirjamligi yo'qligi, ne'mat ketishi, zavol topishdan xavotirlanish, hammasi har xil azoblar ichida yashaydi ular. 5-chi ta'sir insonlardan. Ba'zan Alloh kofirga zohiridan g'alaba beradi, lekin botinda u mag'lubiyat bo'ladi. Mu'minga esa avvalda sinov tarzida mag'lubiyat beradi zohiridan, lekin uni botinidan oxiriga g'alaba beradi. Avvalda mu'min odam iymonni qo'rqib, yashirib, sinib yashaydi. Kofirlar o'sa baqirib, baralla o'zining gapini e'lon qilib, zohiriy oshkora qilib yashaydi. Lekin oqibatda mu'min zohir bo'ladi, kofir pisib qoladi keyin. Shuni bitta misolini qarang.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem risolatni olib kelgan paytlarida zohirmi dedilar, botinmi dedilar? Botin dedilar. Berkinib da'vat qilardilar. Berkinib ibodat qilardilar. Ana shuni eslatish uchun hatto ba'zi namozlar, peshin asr namozlari botiniy o'qilaydigan qilib qo'yilgandi. Kofirlar eshitib qolmasin deb shunaqa o'qilingandi chunki. Ammo ko'pga bormadi bu vaziyat. Tezda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zohir bo'ldilar, oshkora da'vatga o'tdilar, hijrat qildilar, urush qildilar kofirlarga. Kofirlar esa avvalida zohirda o'zlaricha hammaga dag'dag'a qilardi musulmonlar ustidan kulardi, masxara qilardi. Lekin ko'p vaqt o'tmadi, aksiga aylandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zohir bo'lib Makkaga kirib keldilar. Kim eshigini yopsa omonda, Abu Sufyonning uyiga kirsa omonda, Ka'baga kirsa omonda dedilar. Ana 15-20 yil avval oshkora yurgan kofirlar pismayib eshigi orqasiga berkinib botin bo'lib oldi. Abu Sufyon uyiga qochib, o'zini uyiga berkinib, Ka'baga berkinib. Ko'ryapsizmi? Alloh azza va jalla ana shunday zohir botin ismlarini ishlatadi. Mu'min avvalda botin bo'ladi, oxirida zohir bo'ladi. Kofir avvalda zohir bo'ladi, oxirida pismayib botin bo'ladi. Shuning uchun bugun biz islomda ko'tarilish davridaligimizda bizga qarab istizo ohangida qay g'urda berkinib olgansan, chiq zohir bo'lib o'zingni ko'rsat deyotgan odamlarga hech ham parvo qilmaydi. Hozir sen yuraver g'udday o'zingni ko'rsatib zohir bo'lib, biz hozircha botin bo'lib turamiz. Lekin vaqti keladi inshaalloh zohir bo'lamiz, keyin sen pismayib qolgan joyida uyingni ichidan kalamushdek qilib kovlab olib chiqamiz seni. O'shanda ahvolingni o'yla qanaqa bo'lishi. Mana bunga yana bir misol. Firavn xonadonida mu'min odam bor edi. Alloh uni haqida Qur'onda aytgan G'ofir surasida yaktumu imana. İmanın bir kitardı o degan. Demek o kim? Batın o. Uşa adam firavunlarına karab nama deydi karayın. Gafur surasında. Ya kavm, lakumul mulkul yevm zahirine fil ard. Ey kavm deydi. Bugün mülk silerdeki toğlu. Zahir siler. Yeri yüzde. İtibar verin ben size öyle. Hazı sen zorsan deyip. O kim lekin? Mumun Ali Firavun o hazı bir kim oturttu. Hazı sen zorsan doğru deyip. Lekin Allohning jazosi kelsa kim bizga yordam beradi degan. U o'zini iymonini berkitib botin qilib maxfiy tutib. Firavnlar zohirligi uchun vaqtinchalik. Ulardan qo'rqib shunaqa gapiryapti. Ularda zohirligini tan olyapti mana, lekin vaqtincha deyapti. Haqiqatda shunday bo'ldi. Ko'p o'tmasdan Firavn suv tagiga kirib botin bo'lib ketdi, g'arq bo'lib. Mu'minlar zohir bo'ldi. Iso alayhissalom kelgan paytlarida ham maxfiy da'vat qilganlar. Yashirinib yahudiylardan qochib. Hatto osmonga ko'tarilib ketayotgan vaqtlarida ham uyda yashirinib o'tirgan bo'lganlar. U kishi atroflaridagi ansorlarga qarab, shuning uchun kim bizga ansor bo'ladi Alloh yo'lida deganlar. Ular biz Allohning ansorimiz dedi, Iso alayhissalomning ashoblari. Shunda Alloh aytganki, "Fa ayyadnalladina amanu ala aduwihim fasbahu zohirin." Iymon keltirganlarni dushmanlariga qarshi qo'llab quvvatladik, fasbahu zohirin, ular zohir bo'lib ketdik deydi. Avval uyda ichida botin bo'lib berkinib o'tirgan alayhissalom, Iso alayhissalom va ularning ashoblari Alloh u kishilarni qo'llab quvvatladi, keyin nima bo'ldilar? Zohir bo'lib ketdilar. 6-chi ta'sir bandalarda. Odamlar qancha botinida tutgan sirlarni zohir qilib qo'yaverishligida Allohning botin zohirligini ko'rasiz. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va ahli baytlarda bu narsa sodir bo'ldi, qarang. Alloh Qur'onda aytadi: "Va id asarra an-nabiyyu ila ba'di azvajihi hadisan. Falamma nabat bihi wa azharahu Allah alayh." Payg'ambar ba'zi ayollarga bir gapni sir qilgandi, botin qilgandi, qarang. Keyin u ayol uni aytib qo'ydi. Ayollari u gapni boshqalarga aytib qo'yganligini Alloh rasulini uni bo xabar qilib, keyin rasuliga uni izhor qildi deydi. Sirni oshkor bo'lganligini. Qarang. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sir qilgan narsa Alloh uni izhor qilyapti, zohir bo'lib ketyapti. Qancha mana shunaqangi hech kim bilmasin degan gaplaringiz bo'ladi. Botin qilmoqchi bo'lasiz. Hamma biladiki. Mana Rasululloh ham botin qilmoqchi bo'lgan o'sha gaplarini qarang. Hozir Qur'onda turibdi, hamma biladi. Ana shu nima degani? Zohir botin zot bor degani. U botin narsalarni zohir qilib qo'yadi. Buni aksi ba'zan. Qancha zohir narsalar borki, agar Alloh bekitsa yopib ketadi.
yaptı yaptı bu giderdi. Hemme biledi. Hemme ki zahir buladı bir narsa mesela. Lekin Allah bekitse, hemme onu doğradı bu şey. Batı bu giderdi. Yani şu Allah Azze ve Celle'nin zahir batınlığını tahsil edildi. Allah aşkar kısa, yaptı yaptı kılıcı yok. Allah yaptı yaptı kısa, batın kısa, aşkar kılıcı yok. Şimdi şariyette nimelerde bu sünni tahsilini kuramız. Avala Allah uzunu zahir kılıç için, tanıtış için şariyet düşürken, vahiy yönetken, peygamberler, kitaplar düşürken. Batın zat zahir buluştu istegen için. İkinciden, kendi şu şariyetini zahir zat hem de din diyanetlerden zahir kılıç istep yönetken. Yani üstün kılıç istegen. Allah bu hakkıda Kur'an'da yeterdi. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ Gerçi müşrikler yoktırmasalar da varsa dinden onu zahir kılıç için yönetti Allah dinini. Bana bunun tasdikini işte Mekke müşrikleri de, ondan kinkigen kafirler de, hazır geçip bugün din düşmanları da kur yapınız. Kanca hareketler buluş ki karamey, yaman kursiyem ular şu dinini yaptı yaptı kovarış ki, buğadı, kameydi, mastiğine kıldı, onu fakat batını inerselere geçikini maksup uğradı. Lekin Allah dinini zahir kılı uğradı. Din terkali uğradı. Allah'ın şunu zahirliğini kurasın. Bu dini yaptı yaptı kıvı mıydı? Din, zahir zatının dini, onu zahir kılışı için yönetirken. Aşkar buluş gerekiyor. Din, mana yerde, içini kurs etme bizge, kalmeyin. Din, mana yerde, taşkarı da buladı. Çünkü, liyubdinahu, adam verdi, içindeki kalbine dini bir kitu için yönetti Allah, demek ya onu. Liyuzhirahu, zahir kılışı için yönetti diyen. Velev karihel müşrikun, velev karihel kafirun. Gerçi müşrikler bunu yaman kursa ham, gerçi kafirler bunu yaman kursa ham. Sen ki yokmasın. Azanlarda pas kılıylar, deyip yönetmeyin Allah dinini. Azanlarda bakırıp, ayetlik işlik için, aynen Bilal radıyallahu anh'u ge, o azın belat, sen ayet ey Bilal, bunu deyip Bilal'a etkiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu zahir buluş gerek bir şey yollar. Üçüncüden, Allah dinini, insanların zahiri ve batınını tazara şun yönetken. Zahirde tozalash uchun tushunarlik, qancha tahorat, usul, ahkomlari, kiyimlarni poklash ahkomlari hammasi bunga misol bo'ladi. Botinni tozalashga ham ko'p misollar bor. Qalbni tozalash, hasaddan qaytarilgan, kibrdan, riyodan, manmansirashdan, o'ziga bino qo'yishdan, hasad boshqa birovni ko'ra olmaslik o'xshagan qalb kasalliklari, botinni kasalliklar. Shuncha Alloh aytadi: "Va la taqrabul fawahisha ma zahara minha va ma batana." Fahş işlerini zahir bulganı yok, batından saklanıyorlar diyen. Bu misallarını orada kub etken biz her kendi aşkara ve mahfi fahşelerden Allah getirgen. Zahir ve batından. Turunciden, şariyet bizge zahirini alıştı buyurgen. Batını neyse insanlığın, batın zatki havla kılsın buyurgen. Umirden bir zavahir, vallahu yetevelle sarayir. Bir zahirlerini alıştı buyurgen biz, sırlarını ise Allah uzun mesih oluyor. Biz odamlarni botinini yorib ko'rmaymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytganlaridek, "Halla ishqaqta qalba, qalbini yorib ko'rmabsizlar" deganlar biz zohirini olamiz. Endi qiyomatda nimalarda ko'ramiz buning ta'sirini? Birinchidan, qiyomatda yerni batnidagi hamma yerni zohirga chiqadi. Ana shunda zohir botin bo'ladi. Ya'ni botin zohir bo'ladi ya'ni. Va barcha botin sirlar oshkor bo'ladi. Bunda ham zohir, botin narsalar zohir bo'ladi. Ikkinchidan, do'zaxiylar batni zaqqum bilan to'ldiriladi. Famaliuna minhal butun deydi Alloh. Ular qonni to'yg'izadi o'shandan degan. Zaqqum daraxtidan. Buni o'zida tafsir darslarida gapirganmiz, zaqqum daraxti nimaligini. Batni qorni degani. Va qaynoq suvlar bilan do'zaxiylarning batni to'ldiriladi. Ichak chavoqlari yimirilib parchalanib ketadi. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud ularni qornlaridagi narsalari va terilari yirtib yuboriladi degan. Va unda zohirini bo'lsa walahum maqomun hadid temir guruzlari bilan maydalanadi. Ichki a'zolari, batniy a'zolar qaynagan suvlar, zaqqum daraxtlari bilan azoblanadi, tashqi a'zolar temirlar bilan azoblanadi. Endi buning muqobilida jannat ahlini qarang. Qanday zohiriy, botiniy ne'matlar ichida bo'ladi ular. Ularga berilgan juftlarida
İçidagi iligi 70 ta üstidagi libosni ortidan ko'rinib turadi deyilgan. Uni batni ko'rinib turibdi zohiridan qarang. İçi tashqarisidan ko'rinib turibdi. Va ular o'tirgan qasrlar haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Yurozu huruham min butuniha" Uni tashqarisidan ichkarisi ko'rinadi. "Zohiruha min batniha va batinuha min zohiriha" deganlar. İçkarisidan tashqarisi ko'rinadigan qasrlarda o'tiradilar ular. Bu ham Imom Termiziy edi. Sunanlarida cennet sıfatları babında tuluk şahladık. Zahri batın zat, cennet ahlini zahri batını bana şimdi nimetle koyadı. Duzak ahlini zahri batını bana şimdi azabla koyadı. Üçüncüden, mumin bilen münafıklar ortasında divar uğurladı. Bu divarın taşkarısı her kıl azab, içkarısı her kıl rahmet. İçkarısı da muminler batınıdır. Taşkarısı da münafıklar buladı. Bunu yukarıda ayette okuduk. Zahiruhu batinuhu fihi rahme ve zahiruhu min qibalihi azab. Batinida rahmet var, zahiri tashqarisida ise her xil tomondan azob bor degan. Endi bu ismdan olinadigan nasibalar haqida gapiramiz. Birinchidan Allohni zohir deb bilish kerak. Allohni zohir deb bilishlikning ma'nolari Allohni birinchidan oshkor deb e'tiqod qilish. Ya'ni Alloh qanaqa, Alloh qayerda unda, Alloh nimaga ko'rinmayapti degan savollarga senga ehtiyoj qolmasin. Alloh senga oshkor bo'lsin. Allohni tanib olishing uchun senga dalil keltirishga ehtiyoj yo'q bo'lsin. Eng oshkor narsa senga Alloh bo'lsin. Chunki Allohni az-zohir, eng zohir zot deding-ku. Zohir zotga boshqa bir zohir narsani dalil qilinadi. Yo'q. Shuning uchun ba'zi ulamolar aytgan Keyfe yustadalu aleyke bima hu muftaqirun ileyke. Ey Rabbim, senge kandı kılıp, senge muhtaç bulgan narsan dalil kılamız. Yani, mana bu narsa Allah'ın varlığı'ya dalil edip biz ana o cahillerge çöntüramız onu. Lekin siz mumun tarzda, buna kabumayın. Mumun tarzda hiç narsa ki ihtiyacınız yok musun Allah'ını tanışız için. Çünkü, hemen narsan Allah'ın ihtiyacı var. Allah'ını kandı kılıp, tanışıcı bir narsada ihtiyacı bulgadır. Allohning zohirligi hamma narsadan ustun bir narsani qachon boshqa narsaga dalil qilinadi va undan zohir bo'lsa. Alloh hamma narsani zohir bo'lgandan keyin qanday boshqa narsani uni zohir zotga dalil qilinadi? Ana shu Rasululloh hadisda aytgan narsa maqom ihson darajasi antabudalloh kanaka taro Allohga uni ko'rib turgandek ibodat qilishing deganlar. Hech bir narsa Alloh sizga ko'rsatishiga hojating qolmaydi. U gapni biz aytayapmiz, avomlarga, johillarga, kofirlarga Allohni tanitish uchun ishlatamiz. Mana bu narsadan sen Allohni ko'rsang bo'ladi. Mana bu narsadan Allohni tanisang bo'ladi deb. Ammo ihson darajasiga yetgan mu'min Allohni shuni o'zi ko'rib turgandek taniydi. Hech bir narsa orqali Allohni ko'rmaydi. O'zini Allohni ko'radi. Chunki Alloh eng zohir narsa. Bir narsa orqali Allohni ko'raman deish, o'sha narsani Allohdan da zohir u Üçüncün Allah'ını övü kursatıp bir yaptı deyiş ki okşap kaladı aslında. Ulamalar içeride ki Allah kaçan uzak bulup kaldı ki bir yakınlaştırılış ki muhtaç bu ise. Yani bir narsanı onge dayıl kılıp. Eğer Allah'ını kuzlar korulmuyordukken bu ise kuzlar da korulu giden. Allah'ın uzaklığı giden, korunması gidenmez de geldi. Allah bendeki kandeyhem yakın, bende ham ondan, bendeyse ondan kandeyhem uzak giden. Yani şu itibardan ben de Allah'ın uzaklaşıp gitkenliğinden Allah'tan korulmuyordum. Ama Allah ise onge yakın nasipti. İkinci nasibesi benden. Allah'ını zahir dübbilse Allah'ını üstün dübbiliş gerek. Çünkü zahir dübbilse Allah'ından bir üstün dedik ki. Üstünlük birinci de Allah'ın zatını samada dübbil. Allah la makan deme. İbn-i Kayyim rahmetullah etkiler. Allah'ını Samoda ustun deb bilgan odam zohir deb bilgan odam. Qalbida doim yuzlanishga unga bir nuqta bor. Ammo Alloh taoloning zohir hamma narsadan ustun deb bilmagan odam bo'lsa, u Robbis qayerdaligini bilmaydigan, qalbi tentiragan odamga o'xshaydi. Uni qalbida yuzlanadigan qiblasi yo'q degan. Xuddiki namozni qayerga qarab o'qishni bilmaydigan odamga o'xshaydi. Robbisini samoda emas deyotgan odam. Biz bu ixtiloflarda boshqa aqoid darslarda gapirganmiz. Alloh samodaligi,
Bunu hazır kereşim mahçumaz mıyız? Lekin şu zahir ismi getirgişlik noktasına tembih bir yapmaz. Allah'ın samada dübbül. Zahir o. Hem meneseden üstün dübbül. İmtihim rahmetullah etkiler, ahl-i sünnet ve cemaatler, ulamaları yerini yumalaklığa ittifak duyan. Şu itibardan, sen kayırda bu senin yeri yüzünde, Allah samada desen, yukarıda degen mananı nazarda tutgan bulasın. Allah pasta degen mananı çıkıp komedi degenler. Agar kim Allah'ını ana şunday yukarıda deb bilmese, la makan dese, o indi tintirab ittihatga o'tib ketishi mumkin deydi Ibn Qayyum. Ittihat degani Alloh hech qayerda emas, hamma joyda. Bu butun borliq Alloh degan aqidaga botil e'tiqodga olib boradi insonni. Shuning uchun Allohni zohir deb e'tiqod qil. Ya'ni hamma narsani ustida u. Yerlar, samovatlar, arshlar ustida. Uchinchidan Allohni zohirligini g'olib ma'nosida e'tiqod qil. Senga eng g'olib zot Alloh bo'lsin. E'tiqodingda. Hozir kuchimiz yetmaydi. Kofirlar kuchli bo'lib ketgan, ular bizga g'olib kelib qo'yadi degan e'tiqodlarni qilma. Alloh senga hammadan g'olib bo'lsin. Qadri senga hammadan ustun bo'lsin. Alloh birinchi darajada, eng yuqori darajadagi zot bo'lsin senin nafsingda. Ana shu zohir deb e'tiqod qil inshaalloh. 4-dan odamlarni zohirini ol. Undan bu demoqchisan, ichingda mana buni qasd qilyapsan degan gaplarni qilma. Odamlarning qalbiga kirib chiqmagansan. Ko'rganingga qarab, odamdan eshitganingga qarab, bilganingga qarab muomala qil. Buni yuqorida ham tushuntirdik. Biz zohirga buyurilganmiz. Odamlarning botinini kovlab, pol ochishga emas. 5-dan o'zing ham zohir banda bo'l. Qanday qilib desa shariatni zohir qilish bilan zohir bo'ladi banda. Yuqorida aytdik, Alloh aytgan mu'minlar haqida fasbahu zohirin, ular zohir bo'ldilar degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, la tazalu toifatun min ummati zohirin alal haqq, la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum. Ummatimdan bir toifasi haqq ustida zohir bo'lib bardavom bo'ladilar. Ularni yordamsiz qo'yganlar ham, ularga muxoliflar ham ularga hech zarar bera olmaydi degan. Mu'min odam ana shunday zohir bo'lib bardavom bo'lishligi kerak. Ya'ni shariatni qo'rqmay baralla aytadigan, oshkora aytadigan. Albatta, botiniy vaqtlar keladi, uni yuqorida aytdik. Bunga yana ham to'xtalamiz hozir mavzu asosida. Lekin kuch bo'lganda, imkon bo'lganda demoqchimiz, mu'min odam zohir bo'ladi. 6-dan sendan zohiringdan faqat yaxshiliklar ko'rinsin. Botiningda ham albatta, lekin hozir zohirni gapirayotganimiz uchun shuni gapiraman. Ko'zing zohirda faqat Alloh rozi bo'lgan narsaga qarasin. Quloqing Alloh rozi bo'lgan narsanigina eshitsin. Tiling Alloh rozi bo'lgan narsagagina gapirsin. Qo'ling Alloh rozi bo'lgan narsani ushlasin. Oyog'ing Alloh rozi bo'lgan yo'lda yursin. Zohir a'zolaringni hammasini tashqi organlaringni zohir zot yo'lida ishlat. Buni muqobilida botin a'zolaringni botin zot yo'lida ishlat. Qalbing faqat Alloh rozi bo'lgan narsani o'ylasin. Aqling faqat Alloh rozi bo'lgan narsani fikr qilsin. Botin a'zolaring faqat botin zot yo'lida ishlasin. Yuraging dukkullashi Alloh rozi bo'lgan narsada yuraging dukkullasin. Tezlashishi. Botin narsani deb yuraging dukkullab hab qirib, botilga ana shu ichki a'zolaringni, qalblaringni ovora qilib ishlatma. Botiniy a'zolaringni botil yo'lda ishlatma. Alloh azza va jalla shuning uchun Qur'onda aytgan: "Vazaru zohiral ismi va batina." Gunohning zohirini ham, botinini ham tark qilinglar degan. Chunki zot, u zot Alloh azza va jalla seni botiningdan senga yaqin. Qanday qilib endi botin a'zolaringni botin zotning noroziligiga ishlatasan? Yoki zohir a'zolaring Alloh zohiringdan senga yaqin. Qanday qilib zohirni noroziligiga ishlatasan? 7-dan odamlar bilan yuzaki tortish. Ya'ni yitqiz bo'ldi. Unga juda chuqur kirib ketma tortishuvda. Xususan yuzaki masalalar chuqur ketma unda. Alloh azza va jalla Qur'onda aytadi, mana ashabul kaf adadi nechta bo'lgan, qayerda bo'lgan ular. Bu haqida fa tumarifihim illa miro'an zohira. Yuzaki tortish tortish degan deydi. Chuqur ketma unda degan.
Yani bazı yüzaki masalalar bulardı da çukur getirilmeydi. Mesela paypa qomasta otish masalası, tuxumni qatron qilish masalası, zohiriy masalalar bunda chuqur ketma. Yuzaki tortish, bahs qil, yetkazib qo'y bo'ldi. 8-inchisi. Botil ahliga zohir bo'l berma. Ya'ni suyanchiq. Ularni bilin baqvat qilma. Zohir bil dedik-ku. Alloh Musa alayhisalom haqida aytgan falan akuna zohiron lil mujrimin. Men jinoyatchilarga zohir suyanchiq bo'lmayman deganlar kishi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan falat akunanna zohiron lil kafirin. Kofirlarga suyanchiq. Ularning orqasida turib beradigan odam bo'lmang. Hech qachon botil ahlining orqasida turib beradigan odam bo'lma. Mu'minlarning ortida turib ber. Alloh aytgan Qur'onda vazoharu ala ihrojikum an tawallawhum sizlarni yurtingizdan quvib chiqqan, haqqi qarshi bo'lgan odamlarga va ularga orqasida turib berganlarga ham do'st tutmanglar degan. Ular dushman tutinglar. Chunki botil ahlining orqasida turib berma va ularni orqasida turib beradigan odamlarni ham do'st tutma. Mu'minlarga qarshi kofirlarni ortda turib berish kufr bu. Islomni buzuvchi amallardan hisoblanadi buni o'rinda gapirganmiz. Alloh kofirni sifatida aytgan va kanal kafiru ala robbihi zohira. Kofir u robbisiga zahirdir degan. Ya'ni orqa o'girgan, doim robbisiga qarshi tarafda turadi. Va yahudiylar sifatida haqida fanabazuhu wara azhurihim orqalariga otgan ular Allohning kalomini degan mu'min odam ana shunday robbisining kalomini orqasiga otadigan zohiriga yoki o'sha ortga otganlarni yonida turadigan bo'lmaydi. Mana bu 8 ta zohir ismiga tegishlik nasiba bo'ldi. Endi botin ismiga tegishlik nasibalar. Bundan birinchi sifat Allohni hamma narsadan botin deb bilish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, "Falaysa dunaka shay." Sendan yaqin narsa yo'q. Botin deb bilish degani Allohdan yaqin narsa yo'q. Allohdan yaqin sirdoshingiz bo'lmasligi kerak. Va Allohdan hech narsani sir saqla olmasligingizni bilishingiz kerak. Shunga binoan hech qachon Allohni norozi qiladigan narsani ichingizda tutmayib, pinhona tutmang. Chunki Alloh sizga botin, sizga qon tomirizdan yaqin. Qalbingiz bilan sizni o'rtangizda Alloh turibdi. Bu insonda o'z-o'zidan nafsni tarbiyalash ilmini va inson ishini isloq qilish ilmini va qalbni tozalash ilmlarini paydo qiladi. Ikkinchisi, har qanday botin narsani inkor qilishga shoshilmang. Modom botin zot bormi? Bilingki, u botin zot yaratgan botin narsalar ham bor. Ularni inkor qilib yuravermaydi. Shuning uchun g'aybga iymon keltirish mu'minning sifati deyiladi. Masalan, ko'zga ko'rinmaydigan botiniy maloikalar, jinlar olami, bu narsalar jannat, do'zax bor hali narigi dunyoda. Hammasi bizga hozircha botin. Mu'min odam botin zotga iymon keltirgach, mana shunaqa botiniy narsalarga ham iymon keltiradi. 3-chi nasiba. Dunyoni zohiriga aldanmang. Botin oxiratga iymon keltiring, unga tayyorlaning. Alloh bandalar ba'zi bir o'ziga u norozi bo'lgan, Alloh norozi bo'lgan bandalar haqida gapiradi. Ya'lamuna zohiran minal hayati dunya va hum anil oxirati hum g'ofilun. Ular hayot dunyodan zohirini biladilar, faqat oxiratdan esa ular g'ofillar deydi. Demak, inson faqat hayot dunyoning zohirini bilish bu Allohga yoqmaydigan hissat, Alloh norozi qiladi. Bu nima degani? Hayot dunyoning zohirini bilish. Faqat dunyoga kelganda kallasi ishlaydi. Zohiriy fikrlaydi. Moddiy fikr qiladi. Hamma narsani moddiy o'lchaydi. Foyda zararni moddiy shu dunyoda ko'rib turgan zohiriga qarab o'lchaydi. Issiq sovuqni ham shu dunyoning issiq sovug'ini g'am qiladi faqat. Oxiratda issig'i sovug'i qizig'i yo'q unga. Tinchlikni ham xuddi shunday, dunyoning tinchligini, zohiriy tinchlikni o'ylaydi. Bu dunyoda ozroq notinch bo'lsak ham, zohiridan oxirata mangu tinchlik, jannat bo'lsin degan narsani o'ylamaydi. Oxiratdan g'ofil. Mu'min odam bunaqa bo'lmaydi. Botin zotga iymon keltirgandan keyin hamma narsani quruq zohiriy o'lchash kerak emas. Ko'zga ko'rinmasa ham, botin narsalar bor hali deb bilish kerak. 4-chi nasibasi. Zohiriy sabablarga suyanib qolmang. Botin Allohga suyaning. Ya'ni har qanday ishni qilishingizda zohiriy sabab bor,
sizga sabablarni hayo qilib berayotgan, natijasini chiqarib berayotgan, ko'zga ko'rinmay turgan botin Alloh bor. Siz natijani ana shu botin Allohdan kuting, sabablardan kutmang. Alloh azza va jalla Qur'onda dehqonchilik haqida aytadi masalan. Afaraytum ma tahrusun? Antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Dehqonchiligingizni qaranglarchi. Urug'ni sizlar ekyapsizlarmi, o'stirib bizmi deydi. Odamlar mana shunaqa paytlarda o'ziga bino qo'yadi, hammasini o'ziga nisbat beradi. Men ekdim, men ko'kartirdim, men tagini chopdim. Aslida Alloh aytayaptiki, sizlar ekyapsizlarmi, bizmi degan. Sizlar ko'kartiryapsizlarmi, bizmi? Alloh ko'kartiryapti. Shuning tasdig'i ikkita urug' ekiladi, biri qancha ishlov bersangiz ham ko'karmaydi. Demek Allah ziraatını, yani ikinini ustiradi. Bu bir dehqonchilik emas, boshqa narsalarda ham xuddi shunday. Hatto masalan jihodda va maromayta idromayta valakin Alloh roma degan. Otganingni sen otganing yo'q, Alloh otdi degan. Mol dunyo topishlikda ham Alloh qorinni sifatida keltirgan u inama utituhu ala ilm, men o'zimni ilmim bilan erishdim dedi. Alloh azza va jalla beradi aslida. 5-chi sifat. Mu'mindan boshqa betona tutma. Betona nima degani? Betona aslida kiyimni ichki astari. Endi inson bir o'ziga eng yaqin tutgan odam bo'ladi-ku, hammani. Eng yaqin olgan odam. Sirdoshi. Ana shunaqa odamni betona deyiladi. Kiyimni astaridek sizga yaqin odam. Alloh azza va jalla Qur'onda aytadiki, "La tattahidu bitonatan min dunikum." Ey iymon keltirganlar, o'zingizlardan boshqa bitona tutmanglar deydi. O'zingizlardan deganda bu yerda mu'mindan boshqa. Mu'min odamni eng yaqini, eng yaqin sirdoshi mu'min bir birodari bo'lishi kerak. Bir kofirni, munofiqni, yo menga ishonaman, unga ishonaman deb o'zingizga yaqin olmang. Alloh aytganki, "La ya'lunakum qabala." Ular sizlarga zarardan to'xtamaydi degan. Vaddu ma'anittum doim sizlarda shu qiyinchilikni solishni istab turadilar. Shuning uchun ham ana shu o'zingizga kiyimni astaridek yaqin bir betonani faqat mu'min odamlardan tuting. Botiniy banda bo'lasiz. 6-chisi istinbot qiluvchi banda bo'ling. Endi bu nima degani? Alloh Qur'onda aytadi munofiqlar haqida. Ular o'zlariga bir xabar kelib qolsa, tinchlik xabarimi, urush, janjal xabarimi, olvor taqatuvradilar deydi. Agar ular shu xabar kelgan paytda ular istinbot qiluvchi ulamolarga shuni topshirganda, o'sha ulamolar uni qayerini tarqatish, tarqatmaslik bilardilar degan. Demak, ulamolarni Alloh istinbot qiluvchilar, yastam bitunahu deb nomlagan. Istinbot nima degani? Batindan olinyapti, shu botindan bir narsani ichiga kirib ketib chuqur o'rganish degani. Yuzaki ilm olish bor. U bu deb ketaverasiz masalan, u halol, bu harom, yuzaki. Bir narsani ichiga chuqur kirib o'rganish bor. Mana shuni istinbot deyiladi. Alloh aytayaptiki, ilmni istinbot qiladiganlar bo'lar ekan. Ana shunaqa banda bo'lishi kerak istinbot qiluvchi. Qur'onni ich ma'nolariga kirish, sunnatni ich ma'nolariga kirish kerak. Mana masalan hozir Asmaul Husna darslarini ham ana shu istinbot tarzida o'rganish kerak. Ya'ni ichiga kirib o'rganish kerak. Chuqur lug'atlar qayerdan kelib chiqqan, nimalarga dalolat qiladi? Ana shular istinbot degani. Bu botiniylik aqidasiga o'tib ketish degani emas, lekin shunday bo'ladi. Ya'ni hamma narsani ta'vil qilib tashlab Qur'onda masalan Firavun degan kalima kelsa, bu yerda nafsda aytayapti deb botiniy tarjima qilib tashlash adashgan toifalarda bor-da shunaqangi tushunchalar. Biz uni aytmayapmiz, uni yomonlangan. Ilm bilan Qur'on sunnatga teskari bo'lmagan ko'rinishda istinbot qilishlik kerak. 7-chi nasiba. Amallaringni botin qil, ya'ni xufiya qil. Hammaga zohir qilib amal qilma. Illa ba'zi o'rinlar bo'ladi, odamlarni o'zingga ergashtirmoqchisan, ibrat bo'lmoqchisan, targ'ib qilmoqchisan. Shunaqa o'rinlarda ixlosingga o'zing ko'zing yetsa, riyodan salomatligingga ko'zing yetsa, zohir amal qil. Aks holda maxfiy amal qil. Bu sadaqanimi,
Hatta kıraatını, İmam Tirmizi'de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıraatını cahri kılışke kutu ki sadakanı cahri kılışke okşatkenler mahfi kılışlıydı, mahfi kılışke okşatkenler hadiste. Yani kıraatını cahri kılış, sadakanı cahri kılışke. Kıraatını mahfi kılış, sadakanı mahfi kılışke abi degenler. Çünkü bunu an kıraatını hem hatta ki aslında insan batını kılış, mahfi kılışlıyı gerek illa bazı ürünlerde aşkar kıladır, yadan salamat bugün. Kılası ki kılışlıyken olurlardı. Şimdi bu batın ismi giden alınırken nasibeler bu ise bu yukarıdaki iki isimde birge kuşup hem alınırken nasibeler var. Hem zahir hem batın buluş, bir vaktin buluşu. Bu birincisi zahiri batını tazelenmiş bilen buladı. Adi bir misal bunge, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem taharette mesaha zahiri uzunihi ve batinahuma deyilir. Kulağlarının taşkarısını hem içini hem tazelerdiler. Hem zahir hem batın tazelenmiş bilen şu. Ve dua kıyarları değilse eğer Allah'tan bir örneğine soru etken bulseler kaftlarını yüzlerine karatıp sorardılar. Eğer Allah'tan bir örneğine pana soru etken bulseler kaftlarını orkasını uzlarına karatıp pana kılardılar. Diyenler. Bana bir deyim zahiri batını isimlerden faydalanı yaptılar. Bu ne dedik yani? Mesela Allah'tan bir örneğine soru mahsul olsayız kaftı içki kısmını uzlarına karatıp sorayım. Kul özümünde kütarı. Dua kılamız ki o deyim. Allah'tan panah soruyken peyde. Kutu ki menden o balayını daf kıl digendik manak işare kılıp kaftizdi zahirini yani orka kısmını yüzüzge karatıp dua kılayım. Soruyken de kaftizdi batınını içki kısmını yüzüzge kılıp panah soruyken de kaftizdi zahirini yani orka kısmını yüzüzge kılıp dua kılıp panah soruyken. Mana bu ikkinchisi, ya'ni zohir botin ismlaridan bir vaqtda o'zida foydalanish ma'nosi. Uchinchisi, ba'zan zohir banda bo'ling. Ba'zan botin banda bo'ling. Holatga qarab. Bu nima degani? Ya'ni bir vaqtning o'zida ham zohir banda bo'lish, ham botin banda bo'lish. Siz shu darajada Alloh yo'lida xizmat qiling ki, odamlarga foydangiz tegsin ki, o'sha sababdan hammaga zohir bo'ling. Hamma sizni tanisin. Bu ixlos sizga putu yetmaydigan darajada foydalansin demoqchiman. Lekin endi odamlar sizni oldingizga kirib, sizni o'zingizga bino qilmasligi, sizni o'zingizni shaxsiyatingizni buyuklab olmasligi uchun o'zingizni odamlardan botin tuting. Maxfiy banda bo'ling. Hammaga zohir bo'ling. O'z navbatida hammadan maxfi bo'ling. Bu Allohning avliyolarida topiladigan sifat. Hamma ularni taniydi, lekin hech kim ularni topa olmaydi. Ana shu zohir botin banda bo'lish degani. Ular o'zini hammadan olib qochadi. Hatto o'zini ismidan o'zini olib qochadi. Odamlar chunki unga paloncha bu deb aytilishlarini, keyin uni paloncha bu odam deb juda hurmat ehtirom qilib hukm ko'tarishlarini istashmaydi. Lekin Alloh zohir qilib qo'yganligi sababdan zohirin bo'lishadi. Hamma taniydi, o'zimizda aytgandek otti qashqasidek taniydi. Lekin hech kim ularni topa olmaydi. Ana shu ham zohir, ham botin banda bo'lish degani. Bunday bo'lish uchun ham zohir, ham botin banda mana shunaqa, hamma sizni tanish kerak, hech kim sizni topa olmasin kerak. Nima qilish kerak? Ba'zan o'ta ko'rimsiz, ba'zan o'ta ko'rimli bo'lib yurish kerak. Hamma tanisa ham hech kim sizni shunda ko'rgan paytda tanay olmaydi. Ba'zan o'ta ko'rimsiz deyish, masalan, ba'zi salaf solihlarda, avliyolarda mana shu sifat uchratilgan. Ko'rgan odam bir majnun deb o'ylagan uni. O'ta ko'rimsiz yurgan. Falonchi avliyo mana shu bo'ladi. Falonchi olim mana shu bo'ladi deb aqliga ham keltirmagan odamlar. O'ta ko'rimsiz yurishgan. O'zi zohir, lekin o'zini juda ham maxfiy olib mana shunday yurgan. Mana shunga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda ishora qilganlar, rubba ash'asa akhbar madfu'in bil abwab law aqsama ala allohi la abarra. Qancha shunaqangi soch tuzgan, kiyim g'ubor bosgan, eshigingga kelsa haydab yuboray degan eshigingdan sen uni. Shunaqa odamlar borki, lekin Allohga qasam desa Allohning qasamini oqlab beradi.
Ya'ni shunaqa qangi darajada bir taqvodor avliyo inson. Masalan, Uvays al-Qur'oniy rahimahulloh ana shunaqa bo'lganlar. Hamma u kishini tanigan, Uvays al-Qur'oniy desa, hatto Rasululloh bashorat berib ketganlar Uvays al-Qur'oniyni. Umar roziyallohu anhu u kishini istab duosini olganlar. Lekin uchinchi odam topolmagan u kishini. Chunki bir darvishga o'xshab majnundagi bir shunday ko'rimsiz yurganlar. Endi ba'zan aytayapmiz, mana shunday zohir odam bo'lsangiz, o'zingizni botin tutishingiz uchun o'ta ko'rimli bo'lib yurishingiz kerak. Shu darajadaki odamlar o'sha avliyo odam, o'sha olim inson shu olifdami deydigan darajada ham hattoki ko'rimli bo'lib yurish kerak. Odamlar xayol qilmasin, ana shu odam shu odam. Bu ba'zan ana shu juda ham zodagon kiyinish bilan juda inson o'ziga qarashi bilan bo'ladi. Bunda agar maqsadingiz odamlarga o'zingizni ko'z-ko'z qilish bo'lmasa, maqsadingiz aksincha odamlardan berkinish bo'lsa, ya'ni sizni tanishmasin, o'sha avliyo shu deb, ana o'sha olim shu deb sizni tanishmasin. Ani shu uchun shunaqa qilib oliftadek kiyinib yursangiz, bu hech narsa zarar qilmaydi. Ulamolarning uslubi har xil bunda. Ana shu o'zlarini mashhur zohir bo'lib qolganlardan keyin o'zlarini botinga olish, berkitishlikda uslubi ulamolarda mana shu ikki xil bo'lgan. Masalan, Imom Molik mana shunaqa juda ham zodagon yurganlar. Sufyon Savriydan ham shunaqa narsa kelgan, boshqa ko'p ulamolardan ham. Hozirgi zamonda ham ko'rish mumkin ba'zan ulamolarda bunaqa narsani. Ko'rsangiz, mana shu olim o'sha deb o'ylamaysiz yani. Yoki mana shu avliyo odam o'sha deb o'ylamaysiz. Juda o'ziga qarab yuradi. Bu o'ziga bino qo'ygandan emas, odamlarga tanilmaslik uchun. Xususan bugungi zamonda mana zolimlar avliyolarni, ulamolarni, mujohidlarni ortidan quvib yurgan paytda mana shunaqa qilib yurmasdan iloji yo'q. Mo'min banda iloji yo'q. Hammaga zohir bo'lib ketgandan keyin o'zini botinga olib, mana shunaqangi shuhrat bilan botin bo'ladi. Ya'ni juda chiroyli kiyinish bilan, o'ziga qarash bilan o'zini berkitadi. Mana shunda ham zohir, ham botin banda bo'ladi. Mana bu uchinchisi. Endi to'rtinchisi birgalikda zohir botinga amal qilishlik. Ba'zan yerni zohiri sizga suyuklik, ba'zan yerni batni sizga suyuklik bo'lsin. Bu qachon bo'ladi? Ba'zan yerni zohiri, ba'zan batni suyukligi desangiz, agar yer ustida zohirida yashash foydali bo'layotgan bo'lsa, diningizga, dunyoyingizga yerni zohirida yashashlikni Allohdan so'rang. Agar yerni batniga ketish, ya'ni o'lish sizga foydali bo'layotgan bo'lsa, yerni batniga ketishlikni, yer tagida yashashlikni, qabrga kirishni Allohdan so'rang. O'limni ya'ni, o'limni orzu qilishga qaytarilganligiga teskari emas. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam imomimizda kelgan hadisda aytganlar, agar amirlaring yaxshilaring bo'lsa, boylaring saxovatli bo'lsa, ishlaring o'rtalaringda maslahat bilan bo'ladigan bo'lsa, fazohirul arzi khayrul lakum min batniha. Yerni ustu sizlarga yerni ichidan yaxshi. Hali yashasa, amal qilsa bo'ladi. Endi agar amirlaring yomonlaring bo'lsa va boylaring baxillaring bo'lsa, ishlaring xotinlaringga qarab qolgan bo'lsa, yerning ichi batni, fahoyru batnul ardi khayrul lakum min dohriha. Yerning batni sizlarga yerning zohiridan yaxshi deganlar. Ya'ni bunaqa qilib xotin bilan maslahat qilib, nima desa xotin nima deysan deb uni qoshqovog'iga qarab yurganingdan yoki amirlarni qoshqovog'iga qarab zolimlar, eng yomon odamlar amir bo'lgan yoki boylar, baxillar o'shani sadaqasiga yaranib yurganingdan o'lib ketganing yaxshi degan. Ana shunga qarab deyapmiz, ba'zan yerda zohir sizga suyuklik, ba'zan yerda batni sizga suyuklik bo'lishi kerak. 5-inchisi bu ismlar bilan qalbingizga keladigan Alloh haqidagi shak shubhalarni daf qiling. Imom Abu Davud sunanlarida rivoyat qilganlar Simak ibn al-Valid aytadilar. Men Ibn Abbosdan so'radim. Men ko'nglimda ba'zi g'ashliklar topyapman degan. Nima degan Ibn Abbos? Nima g'ashlik topyapsan? Men aytdimki, vallohi gapira olmayman uni degan. Keyin Ibn Abbos aytdilarki, nima bir shakka o'xshagan narsalar topyapsanmi ko'nglingda dedilar. U kuldilar. So'ng aytdilarki, biror odam bundan najot topmaydi. Alloh azza va jalla o'zi oyat tushirgan. فَإِنْ كُنْتَ فِي شَكٍّ مِمَّا أَنْزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ. Agar siz bizga biz sizga
tushirgan narsalardan shakda bo'lsangiz, o'zidan avval kitob berilganlardan so'rang degan odam. Ya'ni aytmoqchidaki, bundan bo'z, Alloh xato rasuliga ham aytgan, agar nimadir ko'nglingizda shaklar bo'lsa, vahiy haqida, mana ahli kitoblardan so'rang degan. Hammada bunaqa shayton shak tashlashligi bo'ladi demoqchilar. Keyin menga aytganlarki, agar har qachon nafsingda shunaqangi shaklarni topsang, Allohning mana shu oyatini o'qi. Huval avval val oxir va zohir val batin va huwa bikulli shay'in alim degan hadis surasining 3-chi oyatini o'qi deganlar. Bu shakni ketkizadigan oyat. Bu avval va oxirdir, zohir va botindir, barcha narsani biluvchidir. Ya'ni xulosa, odamning ko'ngliga har xil shubhalar keladi ba'zan. O'zi bu din haqiqatdan to'g'rimi-kan? O'zi jannat bormi-kan degan xayollar ham kelaveradi odamga, shayton tashlaydi. Alloh o'zi qanaqa zot ekan? Qanday avvali bo'lmaydi uni? Qanday oxiri bo'lmaydi? Qanday qilib bunaqa bo'ladi? Qanday bunaqa bo'ladi degan xayollar kelaveradi-ku. Ibn Abbos aytibdi, bunaqa xayolda shayton hammaga tashlaydi. Hatto Alloh rasuliga aytgan, agar sizga shak keladigan bo'lsa, o'tgan kitoblardan so'rang degan. Ya'ni bitta siz emas, hammada bo'ladi bu. Alloh ham hatto aytibdi. Keyin aytibdilarki, Ibn Abbos har qachon nafsingda shunaqangi g'ilg'ashlik shaklar keladigan bo'lsa, mana shu avval oxir zohir botin degan oyatni o'qi, bu shak sizdan daf qiladi. Mana shuni aytayapmiz, bu to'rtta ism avval oxir va zohir botin ismlari shakni daf qiladigan ismlar deydi. Endi bu ism bilan qilinadigan duolar shu bilan mavzuni yakunlaymiz. O'tgan darsda aslida avval oxir ismlaridagi duolarda aytdik ko'p, o'sha ismlarning davomida zohir botin ismi ham kelgan. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar sajdalarida. Allohumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suratahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin deb, keyin namozdan keyin salomda Allohumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu. Isror qilgan, sir qilgan, oshkor qilgan narsalarimni kechir deganlar. Mana shu zohir botinni kechir degan ma'nodagi duo. Shuningdek, yana Imom Muslimda kelgan duo. Fatima radhiyallohu anha xizmatkor so'rab kelgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu duoni o'rgatganlar. Allohumma robbas samawati sab' va robbal ardi va robbal arshil azim. Robbana va robbi kulli shay, robba kulli shay. خالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عنا الدين واغننا من الفقر لكن دوان أرغت كاللر منش دوان أسمى استمنا أنت الظاهر فليس فوقك شيء أنت الباطن فليس دونك شيء لكن ذكر كاللر Shuningdek Imom Bayhaqiy ibn Umardan rivoyat qilganlar. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan so'raganlar. Lahu maqalidu samawati wal ard oyatining tafsirini. Samovat yerning kalitlari undadir degan. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, biror kishi bu haqida mendan sendan avval so'ramaganda deganlar. Uning tafsiri La ilaha illalloh wallohu akbar va subhanalloh va bihamdihi. Astag'firulloh va la havla va la quvvata illa billah. الأول الآخر الظاهر والباطن بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Buning tafsiri ana shu osmonlar yerning kaliti mana shu deganlar. Ya'ni la ilaha illalloh kalimasi. Allohu akbar kalimasi. Subhanalloh va bihamdi kalimasi. Astag'firulloh kalimasi. Va la havla va la quvvata illa billah. Al-awwal al-akhir al-zahir al-batin biyadihi al-khayr yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir degan zikr. Kim ana shuni 10 marta tongda aitsa va kech kirganda aytsa, 6 xislat unga beriladi deganlar. Keyin shu xislatlar sanalingan, bu hozir biz mavzuimiz emas. Maqsad mana shu yerda avval, oxir va zohir botin ismlarini zikr qilishlikni aytganlar, etalab va kechqurun. Shuningdek, yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abbos roziyallohu anhu ga aytgan zikrlari. Allohumma ighfir lil Abbas va waladihi mag'firatan zohiratan va batinatan. La tughadir zamban. Allohim Abbosni mag'firat qil zohiri va botinini. Rasululloh buni Abbosga aytgan bo'lsalarda, buni boshqalar ham shunaqa duo qilish mumkin. Allohim palonchi bandayni yoki meni zohiri va botin amallarimni, gunohlarimni kechirgin deb so'ralmadi. Endi bu ismlar bilan nomlanish mavzusi. Birinchisi Abduzohir ismi. Bu nom bilan nomlangan olim Hijriy 717-yillarda o'tgan
olim bor, Abduzohir ibn Muhammad As-Sa'di rahimahulloh. Abduzohir nom bilan nomlanganlar. Lekin biz tomonlarda ko'p tarqalmagan ism. Buni sunnat qilib tarqatib tiriltirish kerak. Shuningdek Abdul Botin ismi ham tarixda biror kishi deyarli buni uchratmadik. Bilishimizcha. Arablarda ham, ajamlarda ham bu ham odamlar ichida tarqatilishi kerak bo'lgan isimlardan. Allohning ismi Botin ism qilib qo'yish joiz. Ehtimol bu ikki ism birga o'rganilgani uchun Zohir Botin. Ko'pchilik bittasini ajratib olib ism qilishlikni xohlamagan bo'lishi mumkin-da. Lekin aslida joiz birini ajratib olib ism qo'yish ham Abduzohir deb yoki Abdul Botin deb ism qo'yish joiz. Allohning asmosi husnalaridan. Mana shu bilan bu ismlarga tegishli ma'nolarni qisqacha o'rgandik. Inshaalloh endi keyingi darsda Allohning Al-Bar ismiga tegishli ma'nolarni o'rganamiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Allohu a'lam.